Assalomu alaykum aziz Infactor muxlislari. Infactor munosabat ko'rsatuvining 23-chi soni. Ko'rsatuvimiz mehmoni Hoshimov iqtisodiyoti kanali muallifi Bekzod Hoshimov. Bekzod aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli Infactor kanalining muxlislari. Assalomu alaykum Bekzod aka. Mana hozir qisqacha texnik muammolarni to'g'irlashimizga bir 10 minut vaqtimiz ketdi. Rozi bo'lasizlar, o'zidan o'zi emas, Amerika bilan O'zbekistonning aloqasini tuzish shunaqa mas'uliyatli vazifani shogirdlarimiz bajarishga harakat qilishdi. Xursandligimiz 100 ga yaqin muxlislar siz bilan tomosha qilib, Bekzodbek juda manimcha bir 20 dan oshiq savollar kelib tushib bo'ldi. Endi odamlarni muxlislarimizni savollariga o'tishdan oldin birinchi sizni so'zni o'zingizga beramiz. Bugungi holat bo'yicha munosabatingiz, umuman hali think globally act locally, dunyodagi bo'ladigan vaziyatga, O'zbekistondagi vaziyatga munosabatingizdan boshlasak, keyin asta-sekin savollarga o'tib boramiz. Marhamat. Hammaga salom. Endi manimcha bu shunaqa hodisaki, hamma nima bo'layotgani haqida yetarli tushunchaga ega. Shu nuqtai nazardan ham hammaga dunyoda pandemiya, bir yomon kasallik tarqalyapti, minglab odamlar vafot etyapti, 100 minglab odamlar esa shifoxonalarda yotishibdi. Hukumatlar, jamiyatlar bu kasallik bilan anaqa har qanday metodlar orqali kurashishyapti. Albatta bu kasallikni va unga kurashish metodlari, ya'ni karantin qilib insonlarni ko'chaga chiqarmaslik alomatlari juda qattiq bo'ladi. Iqtisodiy nuqtai nazardan ya'ni iqtisodiy alomatlari ham yomon bo'ladi, ya'ni insonlar ishlamaganligi, ko'chaga chiqmaganligi tabiiy ravishda ularning daromadlarini qisqartirishga olib keladi. Eng zaif aholi qatlamlari yoki ishsiz bo'lgan odamlar yoki rasmiy emas joyda ishlaydigan odamlarni daromadlari undanda ko'p qisqaradi. Jamg'armasi yo'q insonlar esa jamg'armasiz qolganligi uchun ham moliyaviy ancha katta zarar ko'rishadi. Lekin hamma iqtisodchilar buni aytyapti, karantin qilmasdan odamlarni ko'chaga chiqarib ko'p odam kasal bo'lishini yo'l qo'yib qo'ysak, unda iqtisodiyotga zarari albatta undan ham kattaroq bo'ladi. Endi gapni qisqasi shu. Bekzod, hamma iqtisodiyotlarga, davlatlarga bir xil ta'sir qiladimi yoki qaysidir davlatlarga ko'proq, qaysidir davlatlarga boshqacharoq ta'sir qiladimi yoki ta'siri qaysi davlatda qaysi kriteriyadan kelib chiqqan holda qanaqa ta'sir qiladi? Ta'sir deganda siz kasallikning ta'sirini aytyapsizmi yoki iqtisodiy alomatlarini? Iqtisodiy alomatlari, iqtisodiy ta'sirini aytsak. Ha, endi hozir bu kasallikning qiziq tarafi, kasallik avj olgan mamlakatlar daromadlar bilan bo'lish qiyin, ya'ni masalan, deylik, AQSh yuqori daromadli mamlakat hisoblanishiga qattiq qaramasdan, bu kasallik juda ham kuchli rivojlandi bu mamlakatda. Italiya yoki Ispaniya yoki Portugaliyada ham daromadlari nisbatan baland bo'lganligiga qaramasdan ham ancha kasallik rivojlandi. Xuddi shunday Germaniya va Fransiya, ya'ni g'arbiy Yevropada bu juda ham kuchli rivojlanyapti. Ya'ni kasal bo'lgan insonlarda 100 ming kishiga kasallanganlarni soni nisbatan baland. Lekin shu tariqa boy bo'lmagan mamlakatlar, masalan, Eronda ham kasallik juda ham jadal rivojlanmoqda. Shu tariqa Xitoyda ham, misol uchun. Bu degani bu kasallik qandaydir ma'noda mamlakatning daromadlariga qaramasdan rivojlanib bormoqda. Bu albatta salbiy yangilik. Endi iqtisodiy alomatlariga kelsak, tabiiyki, agar mamlakatda insonlarning jamg'armalari ko'proq bo'lsa, daromadlari ko'proq bo'lsa, yig'ib qo'ygan pullari ko'proq bo'lsa, iqtisodiy inqirozlarni ular chidab o'tishi yoki yashab o'tishi osonroq bo'ladi. Bu kasallikdan keyingi keladigan iqtisodiy inqirozni ham albatta daromadlari ko'proq mamlakatlarda yengib o'tish osonroq. Birinchi sababi aholida, jamiyatda, har bir insonda puli ko'proq va jamg'armasi bo'lish ehtimoli ham kattaroq. Bor degani emas, bo'lish ehtimoli kattaroq. Ikkinchisi esa hukumatda puli bor. Bu degani hukumat yoki o'z zaxiralaridan ishlatadi. Masalan, Rossiya yoki Saudiya Arabistoni kabi yoki AQSh kabi hukumat arzon narxga qarz olishi mumkin. Hozir masalan, AQSh qarzanchilik qog'ozlari narxlari nihoyatda arzon. Shuning uchun ham AQSh
hukumati deylik 2 trillion dollar qarz olib shu anaqa pandemiya asoratlari bilan kurashishga yo'naltirmoqchi va bu menimcha to'g'ri g'oya, chunki qarz olish narxlari nihoyatda arzon, ya'ni pul narxi juda arzon bo'lgani uchun shunday yo'llarni qo'llashib, ya'ni gapni qisqasi, albatta daromadlar kamroq bo'lsa, iqtisodiy inqirozning alomatlarini kechib o'tish qiyinroq. Bu oila darajasida ham, inson darajasida ham, uy xo'jaligi darajasida ham, shahar darajasida ham va albatta mamlakat darajasida ham shunday. Hozir mana shu qarz ola oladi AQSh dedingiz. Bu AQSh qarzi kimdan ola oladi va AQSdan tashqari boshqa mamlakatlar ham arzon qarz olish imkoni bormi bugungi kunda? Bu hali ta'siri kamaytirish uchun. Endi AQSh qarzi kimdan oladi deganda, AQSh qarzini quyidagicha oladi. AQSda Moliya vazirligini g'aznachilik idorasi bor. Ular shunaqa T-bills degan bir qog'oz chiqarishadi. Bu degani AQSh mamlakati shu qog'ozni egasiga qanchadir vaqt o'tgandan keyin qanchadir mablag' pul berish kerak degani. Shu qanday AQSh qarz oladi? Obligatsiya deyiladi. O'zbekiston ham agar bo'lsangiz, yaqinda Eurobond obligatsiyalarini chiqardi. Xuddi shunga o'xshagan mohiyati tabiiy bir xilga o'xshagan qog'oz. Lekin pulni narxi har odamda har xil bo'lgan kabi mamlakatlarda ham har xil. To'lov qobiliyatiga qarab turib pulni narxi belgilanadi. Masalan, oddiy qilib aytsak, bankda agar ko'proq odam kelib qarz olmoqchi bo'lsa, odatda u oladigan pulni narxi arzonroq bo'ladi. Kambag'al odam bankdan kelib qarz olsa, chunki banklar hisoblayotganda kim bankrot bo'lish ehtimoli nuqtai nazardan hisoblashadi. Agar u odam jamg'armalari ko'p bo'lsa, unga bemalol qarz berishadi. Chunki nima deydi? U bankrot bo'lib qolish ehtimoli kamroq, pul kamroq odamda. Xuddi shunday ham mamlakatlarda, masalan, rivojlanayotgan davlatlarda yoki o'sha hukumatlar qarz olmoqchi bo'lsa, ularni default bo'lish ehtimoli, ya'ni ular deylik shu qarzni to'lamaslik ehtimoli AQShdan balandroq bo'lgani uchun ular oladigan qarzni narxi ham balandroq bo'ladi. Bu birinchi sababi, ikkinchi sababi AQSh Moliya vazirligi qog'ozlari, ya'ni g'aznachilik qog'ozlari inqirozlar paytida eng xavfsiz qog'ozlar hisoblanadi. Bu degani dunyoda ko'pincha masalan odamlar deylik institutsional investorlar pullarni aksiyalarda ushlashi mumkin, rivojlanayotgan davlatlar obligatsiyalarda ushlashi mumkin yoki boshqa qimmatli qog'ozlarda ushlashi mumkin. Lekin inqiroz paytida albatta hammasi AQSh Moliya vazirligi qog'ozlarini ushlashadi, chunki ular eng xavfsiz hisoblanadi. Shu sababdan ko'ra ularga qarz olish arzonroq bo'ladi. Endi kim oladi deganda savol katta, hamma oladi. Masalan, Xitoy hukumatidan tortib, Rossiya hukumatidan tortib, institutsional investorlar, pensiyon fondlar va barcha turdagi investorlar AQSh nima deydi, g'aznachilik qog'ozlarini olishadi. Masalan, Rossiya, Xitoy eng katta AQSh qarzini sotib oluvchi mamlakatlardan biri hisoblanishadi, Xitoy aniqsa. Boshqa g'arbiy Yevropa mamlakatlari, masalan, O'rta Sharq mamlakatlari va endi albatta AQShning o'zidagi katta bank va investitsion kompaniyalar AQShning qarzini sotib olishadi. AQShning degani mamlakat, ya'ni hukumat qarzini sotib olishadi. Bekzod aka, mana juda ko'p savollar kelishi boshlayapti. Men endi savollarni to xolisa asta-sekin ko'chirib, bir filtr qilishgacha hozir harakat qilyapmiz, lekin bungacha yana bitta savollar bermoqchiman. Ko'pchilik kelayotgan mehmonlarimizga berilayotgan savol: nazaringizda dunyoda va xususan O'zbekistonda mana bu karantin, uni ketidan keladigan krizis muddati qanchaga cho'ziladi? Ovozingiz uzilyapti, Husan aka. Eshitildim Bekzod aka, ovozim boshqa. Juda ham zo'r eshitildi. Mana ko'pchilik endi bizani muxlislar ko'proq O'zbekistondan bo'lganligi uchun karantin davri qanchaga cho'ziladi, undan keyingi krizis deyilyapti, krizis qanchaga cho'ziladi, aholimiz, xalqimiz, kelgusi yurtimiz nimalarga tayyor bo'lishimiz kerak, programma, minimum programma, maksimum deydigan ma'nodagi bir tavsiyalaringiz bilan bo'lishsangiz. Endi bu yerda bir ikkita narsa aytish kerak. Men epidemiolog emasman, o'shanga kasallikning xususiyatlarini yaxshi bilmayman. Ya'ni nazariyalar har xil bor, ko'p o'qib turaman. Masalan, kimdir aytadi, harorat 35 darajadan issiqroq bo'lsa kasal o'lib ketish ehtimoli bor deydi. Kimdir aytadiki, masalan, toza havoda kasallik tarqalishi ehtimoli kamroq deydi va shunga o'xshagan yuzlab, minglab maqolalar chiqyapti bu haqida. Shuning uchun men, ya'ni kasallik qanaqa tarqalishi xususiyatlari haqida gapirgim kelmayapti-ku, lekin bilishimiz kerakki, kasallik bu bir tabiiy to'fondek emas, uni
to'xtatishni vaqtini deylik olimlar bilib bergan. Bu insonlarning harakatlariga bog'liq narsada, ya'ni agar tabiiyki odamlar ko'chaga chiqmasa butun dunyoda hamma uyda o'tirib, deylik, shu kasallikni tarqalishga yo'l qo'ymasa, albatta tez o'tib ketadi. Agar odamlar ko'chaga chiqaversa, boshqa mamlakatlarda ham albatta kasallik sekin o'tadi. Shuning uchun kasallikning qancha tez va sekin o'tishi har birimizga bog'liq. O'shaning uchun ham masalan odamlar hozir deylik uyda o'tirib, kasallik tezroq tugashiga o'z hissalarini qo'shishyapti desa ham bo'ladi. Chunki ular ko'chaga chiqsa, ehtimolni ko'paytirishadi. Shuning nuqtai nazaridan kasallik tezroq yoki sekinroq o'tishi har bir insonga bog'liq. Ya'ni aytayotganim hukumatga emas, boshqa omillarga emas, har birimizni qandaydir ham boshqa jamiyat, butun dunyo ham jamiyat oldida qanaqadir mas'uliyatimiz bor. Ko'chaga chiqib yoki odamlar yig'ilgan joyga borishimiz bemas'uliyat ish bo'ladi va albatta kasallik ko'proq turishiga hissa qo'shgan bo'lamiz. Buning sabablari ko'p. Agar bilsangiz, kasallik asimptomatik darajada ham tarqalishi mumkin. Bu degani insonda hech qanaqa simptomlar, hech qanday misol uchun isitma, yo'tal, hech narsa bo'lmasligi mumkin. Bu taxminan 1/3 kasallanganlarda bo'lishi mumkin, ya'ni sizda virus bo'lishi mumkin va u virus hech qanday simptomlar bermasligi mumkin. Shuning uchun ham shunday odamlar shu South China Morning Post gazetasida eshitdiki, ya'ni silent killers deydi, ya'ni nima deydi, ovozsiz anaqalar nima desam ekan, o'ldiradiganlarni gapirishdi. Shuning uchun ham kasallikni tarqalishi insonlarga bog'liq. Endi iqtisodiy inqirozga keladigan bo'lsak, u ham insonlarga bog'liq. Birinchisi, kasallik tez tugasa, inqiroz ham nisbatan tezroq tugashi ehtimoli baland. Ikkinchidan, albatta hukumatlar va jamiyatlar qattiq harakatlarga bog'liq. Ya'ni agar inqirozdan tezroq chiqib ketishga yo'naltirilgan iqtisodiy siyosat to'g'ri bo'lsa, albatta tezroq chiqiladi. Agar noto'g'ri bo'lsa yoki noto'g'ri joylarga pullar yo'naltirilsa, albatta sekinroq bo'ladi. Shuning uchun ham necha oyda bo'lishini aytishim qiyin demoqchiman-da. Bu hukumat bir masalan, bu yerda o'zgaruvchi narsa insonlarni xatti-harakatlari va hukumatlarning harakatlari, xatti-harakatlar. Ularga bog'liq bu narsa. Shuning uchun 3 oyda o'tar ekan, 6 oyda o'tar ekan, 1 yilda o'tar ekan deish g'alati, chunki men ular nima harakat qilishini bilmayman-da. Bu karta o'yiniga o'xshaydi. Bekzod, yaxshi zo'r savolni ko'tardingiz. To'g'ri iqtisodiy siyosat va noto'g'ri iqtisodiy siyosat. Iqtisodchilarning fikriga qaraganda nima to'g'ri, nima noto'g'riligi haqida aytib bering. Yo'q, endi noto'g'ri deb qattiq aytgim kelyapti, to'g'ri, lekin kamroq to'g'ri deb aytish to'g'ri bo'lardi. Endi to'g'risini aytish kerak, bunaqa iqtisodiy inqirozlar tabiati unaqa ko'p emas tariximizda. Odatda iqtisodiy inqirozlar deylik talab yoki taklif masalalardan boshlanadi. Masalan, deylik 2008-yil dunyo moliyaviy inqirozining sabablari deylik AQShdagi invest banklar anaqa noto'g'ri deylik yaxshi emas taksik qog'ozlarni sotib uy va ko'chmas mulk bozorini qulatishgan va undan keyin shu domino effektiga qolgan bozorlar qulash boshlangan. Lekin bu yerda ham ko'proq masalan masalan taklif umumiy talab pastga tushganda, ya'ni kompaniyalar investitsiya qilish to'xtatishgan inqiroz deb va kompaniyalar investitsiya qilish to'xtatgandan keyin hamma narsa to'xtagan, misol uchun insonlar pulini jamg'arish boshlagan, bu krizisga olib kelgan. Lekin hozir bizda ham talab ham taklif qisqaryapti. Ya'ni qanday ma'noda, masalan hozir biz ongli ravishda iqtisodiyotni ishlab chiqarishdan o'chirib qo'yamiz. Bunday narsalar ham talab ham taklif birga tushishi insoniyat tarixida juda kamdan kam bo'lgan narsalar. Chunki deylik, masalan, urushlarda ham talab baribir ko'p bo'lgan, chunki hukumat deylik harbiy narsalar uchun ko'p ishlab chiqarishni davom ettirgan. Ya'ni urush paytida to'g'ri, misol uchun zavodlar, fabrikalar masalan barbod bo'lgan bo'lsa ham, qurilib, yangi qilib ishlab chiqarish ham davom etganda, shuning uchun urush paytida masalan ikkalasi taklif va talab tushib ketmagan. Shuning uchun ham bu inqiroz juda ham bir qiyin inqiroz hisoblanadi. Endi to'g'ri iqtisodiy siyosat deish albatta katta gap bo'ladi-ku, lekin to'g'riroq iqtisodiy siyosat bu albatta ikkita maqsadga ega bo'lishi kerak. Birinchisi, bu hozirgi iqtisodiy inqirozda qiynalib qolgan insonlarni
chiqib ketishiga yordam beradigan, ya'ni to'g'ridan to'g'ri moddiy yordam, oddiy qilib aytsa naqd pul tarqatish. Ikkinchisi esa anaqa nima deydi, inqirozdan chiqib ketish maqsadini ko'zlash kerak. Ya'ni birinchi maqsadimiz insonlar deylik o'lib ketmasligi yoki moliyaviy nihoyatda qiyin holga uchmasligini ta'minlashimiz kerak. Ikkinchisi esa butun iqtisodiyot o'sib ketishini ta'minlashimiz kerak. Shuni ko'p mamlakatlar qo'llayotgan metodlardan biri o'z xalqiga va insonlarga pul tarqatish. Agar hukumat odamlarga pul tarqatsa, ular olgan pulini xarajat qilishadi va shu xarajat qilganining natijasida iqtisodiyot ham o'z o'rniga tushib ketadi. Oddiy qilib aytsak, qarang, hozirda karantin tugadi, lekin odamlarda jamg'arma yo'q, odamlarda pul yo'q. Endi odamlarda pul yo'q bo'lsa, ular hech narsa sotib olishmaydi. Hech narsa sotib olmaydi degani sotuvchilar ham kamaydi. Oddiy qilib aytsak, masalan, hozir agar davlat hammaga deylik $200 bersa, $100 bersa, kambag'al bir 10 millionta odamga $100 bersa, o'sha olgan pulini ular deylik borib novvoydan non sotib oladi. Novvoy endi novvoyga ham pul tushadi. Novvoy borib bolalarga qand sotib oladi. Keyin qand chiqaruvchi yana bir narsa sotib oladi. Kiyim kechak sotib oladi, somsa sotib oladi va bu iqtisodiy zanjirni boshqatdan yoqoradi-da. Lekin hech kimda pul bo'lmasa, hech kim na daromad ola olmaydi, na masalan o'z oilasini boqolmaydi. Shuning uchun davlat agar aholiga pul bersa, bu bir marta mundo cho'g'i yoqorishdagi narsa-da. To'g'ri, u yonib ketishi mumkin, keyin ozgina kutsa, lekin tezroq yoqorish uchun o'sha iqtisodchilarda likvidlik deyiladi, naqd pul tashab shuni yoqorish iloji bor. Endi noto'g'ri siyosat deydigan bo'lsak, albatta, masalan, agar AQShda ham bu anaqa gapirilyapti, bu kompaniyalarni to'g'ridan to'g'ri yordam berish degan masala bor. Masalan, kompaniyalarga pul berish. Bu albatta noto'g'ri bo'lishi mumkin ikkita sababga ko'ra. Birinchisi, agar hukumat pulni o'zi o'tirib tarqatsa, bu korrupsiya va shunga o'xshagan yomon illatlarga olib kelishi mumkin. Chunki qaysi kompaniya ko'proq pulga nima deydi, da'vogar? Masalan, 10 million so'm yo'qotgan kompaniya ham 100 million so'm yo'qotgan kompaniya ham. Adolatli degani anu o'zi 10 million dollarlik masalan bitta kompaniya 100 million so'm yo'qotdi, bitta kompaniya 10 million so'm yo'qotdi. Lekin 10 million so'm yo'qotgan kompaniyaning bor puli edi, 100 million so'm kompaniyada yana 1 milliard bor. Yo, qanaqa qilib shuni tarqatish degan juda ham qiyin savollar tug'ilgani sababli hukumat buni adolatli tarqatishi juda ham qiyin, chunki 100 minglab kompaniyalar bor. 100 minglab odamlar qiynalyapti. Yani, o'zbekcha aytganda hammaga hozir qiyin-da. Lekin kimga qiyinroqligini biz bilish mexanizmlarimiz yo'q, ya'ni adolatli tarqatish iloji yo'q. Shuning uchun ham tarqatayotganda noto'g'ri illatlar bo'lishi mumkin. Bu birinchisi. Ikkinchisi, masalan, kompaniyalar hozir deylik qarzlari bor kompaniyalar bor, davlat kompaniyalari bor, qarzlari bor. Masalan, Huawei'lari deymizmi, shu General Motors deymizmi, ular chet eldan narsa olishgan, qarzlari bor, chet elda dollarda, ular qarzlarini to'lab olishlik kerak. Agar pulni shularga yo'naltirgan bo'lsak, u pul o'sha qarzini to'lab oladi, lekin O'zbekiston iqtisodiyoti oyoqqa turib olish uchun unchalik samarador pul bo'lmaydi. Xuddi shu pulni aholiga bersak, o'sha cho'g' iqtisodiyot deylik zanjiri tezroq o'z joyiga tushib ketadi. Shuning uchun menimcha to'g'rirog'i insonlarning qo'liga pul berish bo'ladi. Davlat sektori, biznes sektori va xalqqa bittasiga berish imkoni bo'lsa, xalqqa berish to'g'riroq deyapsiz, to'g'rimi? Xalqqa berish to'g'ri, sababi iqtisodiyot rivojlanish uchun. Chunki xalqqa pul bersangiz, u albatta pulni o'tirib yostig'ini tagiga tiqib qo'ymaydi, pulni ko'chaga chiqib ishlatadi, ko'chaga chiqib qayta ishlatadi, korxonalarda ishlatadi. Ya'ni u pul baribir korxonalarga keladi, lekin o'sha kim qaytib keladi? Iqtisodga qaytib keladi, lekin shu iqtisodga qaytib kelish darajasi tez bo'ladi. Hozir men anaqaga detallarga kirmayman, masalan, pul tezligi degan narsa ham bor, masalan, qancha bersangiz, qancha vaqtda pul tez qaytadi. Ikkinchisi, pul aylanmas degan narsa bor. Masalan, boya aytdim, masalan, $100 kimdirga bersangiz, o'sha $100 Novoyi ham boqadi, Novoy olgan joyi ham boqadi, u olgan joyi ham zanjir juda uzun bo'lib ketadi. Masalan, u yoqorishdagi narsa emas-da, bu shu olov metaforasi to'g'ri keladi, misol uchun. Olovga shu yengi o'tin solsangiz, tez yonib, anu yonmayotgan g'o'lalarni ham yoqoradi-da. Lekin o'zi turursa, balki o'chib ham qolib, qiynalib qolishi mumkin. O'shanga biz ozgina turtib yuborishimiz kerak iqtisodiyotni. Turtib yuborishni anaqalardan bir yana metod bor, misol uchun davlat infrastrukturaga deylik investitsiya qilib, yangi yo'llar, yangi aeroportlar, yangi boshqa narsalar qurilish qilib turib, odamlar ishlatib shunaqa qilish yo'li ham bor, lekin o'ta masalalar ko'proq. Masalan, AQShda 30 yilda qilingan siyosatni ikki xil taraf bor, agar bu haqida gaplashaman desak gaplashamiz, lekin masalan Buyuk depressiyadan chiqishdagi qurilish ishlari xatolari ham ko'pda, xullas anaqasi ko'p, gapiradigan gap ko'p. Xullas kelon, hozir mayli karantin tugagandan keyin odamlarni qo'lida hali o'zbekcha aytganda pul qochgandan keyin eng optimal yo'llardan bitta yechimlardan biri o'sha
o'nta yo 50ta yo 100ta korxonaga emas yo qaysidir bir nimaga yo'nalishga emas, xalqqa o'sha siz aytgandek 100 dollardanmi, 1 milliondanmi, 2 milliondan berilsa, xalq ko'chaga kimdir oziq-ovqatga, kimdir boshqa narsaga zaruratga bersa, o'sha iqtisodiyotga qon bo'lib kirib, yana effekti bo'ladi demoqchi, to'g'rimi? Ha, o'sha korxonalar ham qutqarib qoladi-da, misol uchun hozir korxonalar qon chiqarib yotibdi-yu, masalan, deylik, un chiqargan korxonada ham puli yo'q, mebel chiqargan korxonada ham puli yo'q. Odamlarda pul bo'lishi boshlasa, hammaga keyin sekin-sekin pul keladi-da. Shunaqa. Mana endi Behzod shunaqa savolki, ayniqsa bizani muxlislar ko'proq endi o'rta va kichik biznesga kirganlar, kirmoqchi bo'lganlar yoki mana baribir ningqisi xalqimiz 34 million aholini 60% yoshlardan iborat. Hammani qiziqtiradigan narsa, mana yaqinda Telegram kanalida bir so'rovnoma aylandiki, bugungi qo'lingizdagi nimangiz, daromadingizmi yo orttirgan pulingiz necha kunga yetadi? Kimnikidir bir kunga, kimnikidir bir haftagacha, kimnikidir ikki haftagacha, bir oygacha, yo bir oydan ko'plar juda kam foiz tashkil qildi. Uzoq bilan bir oygacha qo'limizda pul yetadi deydigan masalan 80% aholida bo'ldi. Bu karantinimiz 20 aprelgacha borsa, o'zi bir oydan o'chib qoladi. Bu degani o'sha xalq qo'lida daromad kamayib qoladi. Shundan hozir aytgandagi chiqish bo'lgandan keyin, ya'ni odamlar qo'lida pul bo'lmagandan keyin qimmat narsalardan birinchi o'zini tiyadi. Faqat yegulik, oziq-ovqat nimasi qiladi. Nima deb o'ylaysiz? Ko'proq qaysi sohalar bu yerda bir muammoga uchraydi? Ya'ni masalan bizda hozir uy qurilishlari ko'pida, mashina borida, qaysi sohalarga bu ko'proq negativ ta'sir qiladi? Qaysi sohalar oyoqqa turib ketishi nisbatan oson bo'ladi? Endi albatta odamlarda jamg'armalar hozir yo'q. Siz aytganingizdek 80-90% jamg'armamiz yo'q dedi. To'g'risini aytsam, u so'rovnoma reprezentativ so'rovnoma emas, lekin 300 mingta odam savol bergan, javob bergani uchun buni qanaqadir ham axborot hisobotida ishlatsak bo'ladi. Shu deylik 90% odam 2 oydan ko'pga yetmasligi haqida, jamg'armalar yetmasligi haqida gapirishdi. Endi jamg'armalar bilan daromadlar farqli narsa, chunki masalan jamg'armasi yo'q odamlar ertaga ishga chiqib daromad olish boshlasa, bu yaxshi. Endi sohalar nuqtai nazardan qarasak, bir qiziq narsa borki, arzon narsalar yoki masalan oziq-ovqat yoki deylik salfetka yoki hozir krizis bo'layapti, aqsh masalan tualet qog'ozi kabi narsalarni qiziq tarafi, insonlar daromadi oshgan sari ularni iste'moli oshmaydi-da. Ya'ni masalan oddiy qilib aytsa, arzon tovarlarni arzon tovarlar unchalik elastik emas. Bu degani odamlarning daromadlari oshgan sari ularni iste'moli ko'payib bormaydi. Masalan, pulingiz hozir 100 so'm bo'lib, ertaga 200 so'm bo'lib qolsa, kartochkani 2 barobar ko'p yemaysiz-da. Shu narsa. Lekin noelastik bu noelastik tovarlar deyiladi, masalan, kartochka, shu arzon guruch narsalar. Endi elastik tovarlarda bu daromadingiz o'zgarganda iste'molingiz o'zgargan tovarlarga aytiladi. Masalan, albatta deylik qimmat deylik kiyim kechak elastik tovar. Agar daromadingiz oshsa, o'sha qimmat kiyim kechakni iste'molingiz ham oshadi yoki sayohat ham xuddi shunga o'xshagan narsa. Bu elastik tovarlar. Shuning uchun ham elastik tovar va xizmatlar ishlab chiqaruvchilari qiynalish ehtimoli bor, chunki ular ishlab chiqaradigan tovarlar odamlarni daromadiga bog'liq. Odamlarni daromadiga bog'liq bo'lmagan tovarlar, masalan non yopish kabi narsalar yoki taksida yurish yoki benzin kabi narsalar albatta yaxshiroq bo'ladi. Shuning uchun ham o'ylamanki, albatta shu qismi bor. Endi bir xil tovarlar bor O'zbekistonda, juda ham kichkina bir guruh insonlar uchun ishlab chiqariladi. Deylik, juda boy insonlar uchun ishlab chiqariladi yoki juda boy insonlar uchun xizmat ko'rsatiladi. Agar masalan boylarda jamg'armalar katta darajada kamayib ketmasa, ular ham qimmat tovar ishlab chiqarishiga qaramasdan deylik cho'kib ketmasligi ehtimoli bor. Chunki masalan faqat boylar uchun qilinayotgan narsa bo'lsa. Shuning uchun ham masalan qimmat narsalar yomon bo'ladi, arzon narsalar yaxshi bo'ladi deyishdan sal tiyilishim kerak, chunki anaqalari bor, lekin umuman olganda gapingiz to'g'ri. Elastik emas tovar va xizmatlar ishlab chiqarsangiz, juda ham muhim tovar va xizmatlar ishlab chiqargansangiz, albatta inqirozlardan kechishingiz oson bo'ladi. Buni AQSh masalan moliya bozorida ham ko'rsa bo'ladi. Deylik, qimmat kiyim sotadigan yoki neft kompaniyalari yoki shu kabi kompaniyalarni bahosi tushmoqda, lekin deylik McDonald's yoki Walmart yoki Costco yoki shu arzon
ovqat ishlab chiqaradigan, sotadigan joylarni narxlari bozorda tushmayapti. Pizza chiqaradigan kompaniyalarni, lekin kofe chiqaradigan kompaniyalarni narxi tushyapti. Shunday fikrlasa bo'ladi. Bekzod, juda yaxshi boshlab oldik suhbatimizni. Savollar ketib-ketiga ulanib, tinim bo'lmayapti. Mani o'zimda ham kamida 15 ta savol bor. Keyingi savollarga o'tishdan oldin 1 minut tanaffusdan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Aziz muxlislar, Infactor kanaldan yiroq turmang. Hozir reklamadan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum, Toshkent shahar call center operator 18. Azizlar, ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Mana ijtimoiy reklamalarimizni tomosha qildingiz. Shu bilan bir qatorda uyda o'tirganingizda Maxway mahsulotlaridan, fastfoodlardan zakaz berib, bemalol bizni tomosha qilishingiz mumkin. Bekzod, yana savollar tushdiki, davlat tajribalarida yoki iqtisodchilar tavsiyasiga asosan davlat qancha muddat yordam berish turish kerak? Faqat karantin muddatidami yoki karantindan keyin tugagandan keyin krizis jarayoni davom etadi deyishadi? U muddatdan. Qaysi pulga yordam bera oladi davlatlar? O'zini bunga yetadigan puli bormi yo qayerdandir jalb qiladimi? Shu savolga javob bersangiz. Xullas, ikkita har xil savol bo'lgani uchun birinchidan boshlayman. Qachon berish kerak deganda, savol agar kriz hozir karantin paytida berish yaxshi tarafi, karantindan odamlar nihoyatda qiynalmagan holda chiqib ketish ehtimoli bo'ladi. Eng qiynalgan deylik, shu 5-10 millionta oila haqida gap ketyapti. Ikkinchisi, karantindan keyin ham berishni o'ziga yarasha yaxshi taraf bor, shu iqtisodiyotni boshidan yurib ketishga zamin yaratadi. Endi nima desam, qayerdan qarz oladi deganda, hozir xalqaro deylik moliyaviy tashkilotlar bor, shu tariqa xalqaro valyuta jamg'armasi bor, Jahon banki bor. Shu ikki tashkilot ham yordam berish haqida gapirishyapti. Bundan tashqari Yevropa taraqqiyot banki bor va Osiyo taraqqiyot banki bor. Ular ham O'zbekistonga va O'zbekistondagi mamlakatlarga yordam berishni gapirishyapti. Uchinchisi, O'zbekiston qarz olishi mumkin. Qarzni o'sha obligatsiyalar orqali olishi mumkin. Agar bilsangiz, yaqinda O'zbekiston yevrobondlarga razmishani qiyanida London birjasida taxminan 1 milliard dollarga xuddi shunga o'xshagan narsalar qilib turib, chet eldan xullas qarz olish menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki bunday qarzni endi to'lab olamiz, xudo xolasa, lekin nima deydi, bunaqa mablag' vaqtida kerakda, ya'ni cho'zilsak, masalan, pul olishda qiynalib qolishimiz mumkin. Bu shu nima deydi, shunday anaqlarimiz bor, ilojimiz bor, qarz olish ilojimiz bor O'zbekistonda. Hozir qarzimizni barqaror tutsa ham bo'ladi, shuni aytish kerak.
Demak, xulosa, karantin davri qancha bo'lishidan qat'iy nazar karantin davrida va karantindan so'ng yordam berib turilsa, iqtisodga kamroq zarar bo'ladi. Jamiyatga kamroq zarar. Ham kamroq zarar bo'ladi, ham tezroq oyoqqa turib olishga yordam beriladi. De, qarang, ikkinchi marta pul berish, karantin tugagandan keyin pul berish u zarar emas, oyoqqa turib olishini ta'minlab beruvchi pul bo'ladi. Ya'ni hamma narsa boshdan yurib ketishi uchun. Albatta, keyin bu iqtisodiy islohotlar bilan birga birlashib qilinsa, albatta yaxshiroq bo'ladi. Misol uchun deylik, import bojlarini bekor qilinishi yaxshi bo'lardi, chunki bojlar bekor qilinsa, tovar va xizmatlarning narxlari tushadi. Hamma tovar va xizmatlarning narxlari tushadi. Hozir boj yo'q, tovar xizmatlarning ham narxi tushadi. Shunga o'xshagan islohotlar bilan birga qilinsa, menimcha O'zbekiston nisbatan tezroq o'tib ketishi mumkin bunday. Yana bitta savol bor edi. Mana hozir siz aytdingizki, eng qiynalgan shu 5 millionga yaqin insonlarga birinchi navbatda yordam berish to'g'riroq. Butun mamlakatga emas. O'sha eng qiynalganlarni qandoq aniqlash kerak? Ularga pul ko'rinishida yordam bergan yaxshimi yoki mana hozir jamoat fondlariga o'xshagan eng zarur oziq-ovqat mahsulotlar ko'rinishida yordam bergan to'g'riroqmi? Zo'r savol berdingiz. Xullas, O'zbekistonning mehnat statistikasiga qaradigan bo'lsak, O'zbekistonda mehnatga layoqatli insonlar taxminan 24 million, taxminan 25 million atrofida hisoblanadi. Shulardan 5.6 millioni rasmiy ish joyida ishlashadi, ya'ni soliq qo'mitasi ularni ish daromadlari haqida xabari bor. Qolgan 18.9 million aholi esa norasmiy sektorda faoliyat olib boradi va ularni daromadlari haqida biz hech narsa bilmaymiz. Bu degani ularni deylik INN deyiladi, identifikatsiya nomeri nalogoplatchi, ya'ni ularni soliq to'lovchi nomerlarini ham bilmaymiz va ularni daromadlarini ham tabiiy ravishda deylik davlat bilmaydi. Shuning uchun ham ko'p masalan mamlakatlarda har xil ijtimoiy mashaqa programmalar bor. Ular insonlardan so'rab, qancha daromad olasiz va hokazo qilib daromadini bilishga harakat qiladi va ko'pincha deylik, daromadi ko'p odamlar bunday narsalarga borgisi kelmaydi, chunki u yerdagi deylik byurokratiya bor, masalan, hujjat topshirish, o'zini kambag'al deb aytish, shu kabi to'siqlar bor. Masalan, haqiqatdan puli bor odam shu narsa bilan shug'ullanmaydi, shug'ullansa ham ularga ham berib yuborishga to'g'ri keladi. Men aytayotgani 5 million inson emas, taxminan uy xo'jaliklari deyiladi, ya'ni bu ko'pincha bolalari bor oilalar deyiladi, bir xillarda masalan bitta ota-ona bolalarni boqayotgan bo'lishi mumkin, masalan beva ayollar yoki deylik erkak kishi bolalar bilan yashayotgan bor, ular ko'pincha ko'p statistikada qiynalgan insonlar qatoriga kirishadi. Ularni ham masalan deylik mahalla qo'mitalarida albatta spiskalar ko'pincha bo'ladi. Shunday oilalar deylik 5 million 10 millionta topilishi oson. Endi pul bilan berganimiz yaxshimi, oziq-ovqat bilan berganimiz yaxshimi degan savolingizga javob, endi men albatta hisobchi bo'lgan uchun pul bilan bergan yaxshi deb hisoblayman, chunki har bitta oila o'zini shart-sharoitdan kelib chiqib nima olishni boshqalardan ko'ra yaxshiroq bilishi mumkin. Deylik, masalan, bir oila bor, ularda deylik bolasida gluten kasalligi bor, ya'ni masalan non yeyolmaslik kasalligi bor, bilasizmi yo'qmi, yoki sut ko'tarolmaslik, laktoza anaqa kasallik bor, allergiya bo'lishi mumkin. Yoki qanaqadir dietalar bo'lishi mumkin-da, masalan, kasalliklar bo'lsa, ularga masalan deylik, hamma yeydigan tovarlar to'g'ri kelmasligi mumkin. Bu bir. Ikkinchidan, dori olish kimdirga kerakdir, masalan, kimdirga bosh og'rig'idan, kimdirga tish og'rishidan yoki boshqa bir qanaqadir narsalar uchun pul kerak bo'lishi mumkin. Ya'ni to'g'ri, hozir qilinayotgan volontyorlik qilayotgan ishlari juda ham olijanob va juda ham muhim, yaxshi deb o'ylayman, lekin agar davlat siyosat nuqtai nazarida shu pulini deylik o'sha kartochka yoki guruchga chaqib bergan yaxshimi, qo'liga pul bergan yaxshimi, albatta pul derdim, chunki har bir oila, har bir inson o'ziga nima kerakligini boshqalardan ko'ra yaxshiroq biladi. Siz o'rta aritmetikani topib turib, yo sizlarga guruch kerak, sizlarga kartochka kerak, sizlarga yog' kerak deb aytishingiz mumkin, lekin ular bizdan yaxshiroq bilishi mumkin. Nega ularga nima kerakligini? Yana qaytarib aytaman, masalan, ovqat ham kerak, lekin deylik dori-darmon kimdirga kerakdir. Yoki kimdirga deylik kiyim kerak, masalan patinkasi yo'q bo'lishi mumkin kimdir. Yoki bolasi mana kunbay ishlagan odam anaqa, masalan mardikorlar bor, minglab, yuzlab, yuz minglab odamlar har kuni deylik ro'zg'orini tebratardi, masalan taksi ishini qiladi. Kuniga pul olardi, shu pulidan qarzini to'layardi,
svetiga to'lardi, gazga to'lardi, uyini remontini qilardi, mayda-chuyda ishlatardi. Hammasi ham oziq-ovqat emas-da, misol uchun aytaman, kimdir bolasi o'ssa, yozda misol uchun yangi tapichka olish kerakdir. Kimdir onasi kasal bo'lsa, unga dori olish kerakdir. Shunga o'xshagan xarajatlar bor-da, yoki deylik, uyida truba yorilib ketsa, shuni bir remontini qilish kerakdir yoki lampochka olish kerak uyiga, masalan, svet ishlash uchun va hokazo va hokazo. Shunga biz har bitta odamni butun hayotida nima kerakligini bilib olishimiz qiyin bo'lgani sababdan ham insonlarga hukumat ishonishimiz kerak. Biz jamiyat sifatida odamlar tentaklik qilib, deylik, olgan pulini borib kazino o'ynamaydi yoki aroq ichmaydi deb fikrlab turib, shunaqa berishimiz kerak. Shuning uchun ham masalan ko'p jamiyatlarda deylik, ayollarga pul berishni ham anaqa ko'rishadi, nima deydi, yaxshi ko'rishadi, chunki odatda deylik, yomon qiliqlar yoki yomon joylarga pulni deylik, misol uchun erkaklar ishlatish ehtimoli balandroq bo'lsa, masalan, aroq ichib yuborish deylik. Ayollarda bu narsa kamroq bo'ladi va bolali insonlar bo'lsa, bolali insonlar albatta mas'uliyatliroq. Shunga bizda hozir jamiyat sifatida eng zaif odamlarimiz, ya'ni farzandlari bor, kambag'al odamlarga yordam berishni, pul orqali yordam berishni men albatta yaxshi siyosat deb o'ylayman. Bekzod aka, juda yaxshi suhbat ketyapti. Men xursandligim, mana 600 ga yaqin inson to'g'ridan-to'g'ri hozir live efirga chiqishdi. Hurmatli do'stlar, biz bilan birga bo'lganingizdan xursandmiz. Albatta like knopkasini, podpisatsiya knopkasini bosishni unutmanglar. Bu ko'proq insonlar ko'rishiga sabab bo'ladi. Bekzod aka, savollar ham juda ko'p kelyapti. Hammasini sekin-sekin biz endi birlashtirib borishga harakat qilamiz. Balki men hurmatli muxlislar, hammalaringiz savollaringizni o'qiy olmasak yoki ismingizni ayta olmasak ham, umumiy ma'nolarini birlashtirib berishga harakat qilamiz. Mana hozir xalqqa pul berish varianti haqida suhbat ketdi. Bahrom Eshonxo'jayev yozyaptilar. Xalqqa pul berish bu inqirozga qarshi taktik javob, strategik javob sifatida qanday chora ko'rish kerak? Yoki yana bitta savol bo'lyaptiki, agar davlat xalqqa pul tarqatsa, inflyatsiya kuchayib ketmaydimi? Dollar kursi oshib ketishi bo'yicha ham balki ta'siri bo'lmaydimi degan ma'noda dollar kursi haqida ham savollar bo'lgan ekan, men endi ikkita shu savolni birlashtirib berdim. Shularga munosabatingiz bildirsangiz. Endi agar bilsangiz, dollar kursi bilan inflyatsiya bu har xil narsalar. Inflyatsiya degani dollar kursi degani emas, dollar kursi degani inflyatsiya degani emas. Ya'ni dollar O'zbekistonda odatda dollar kursi oshib ketishini jamiyatda buni inflyatsiya deb atashadi. Bu inflyatsiya emas, devalvatsiya deyiladi o'zi. Inflyatsiya degani so'mga, so'mga nisbati, ya'ni oddiy qilib aytganda, 100 so'mga nechta narsa berardi bugun, endi 100 so'mga nechta narsa beryapti degani. O'zbekistonda inflyatsiya bilan devalvatsiyani albatta bog'liqligi bor, yo'q demayapman, lekin bu har xil narsalar. Endi odamlarga pul bersa inflyatsiya oshadimi degan savolga javob ikkita qismli. Birinchisi, inflyatsiya oshishi ehtimoli bor. Buni anaqa qilmaslik kerak, bekitmaslik kerak. Lekin qayerdan pul olganimizga qarab, agar pulni pechatlab bersa, agar Markaziy bank, albatta inflyatsiya juda ham oshib ketadi, chunki pul hajmi ko'payadi. Agarda deylik, chet eldan qarz olib pulni tarqatsak, inflyatsiya oshadi, albatta, lekin unaqa katta darajada emas. Shuning uchun ham pulni anaqasi muhim, qayerdan olganligimiz muhim. Agar deylik, dollarda shu deylik 1 milliard qarz olib, shu 1 milliard qarzni qayta tarqatadigan bo'lsak, devalvatsiya nuqtai nazaridan devalvatsiya ham katta bo'lmasligi mumkin. Lekin umuman olganda meni qo'rqitadigan narsadan biri inflyatsiya, lekin O'zbekiston o'zining oxirgi bir 28 yil tarixida hech qachon 15%dan 20%dan kam bo'lmagan inflyatsiyada yashab keldik. O'shanga bizga menimcha bu qo'rqinchli emas. Endi to'g'ri, agar siz AQShda yashagan bo'lsangiz, oxirgi 30 yil har yili 1% lik inflyatsiyaga o'rganib qolgan bo'lsangiz, 2-3% lik inflyatsiya sal sizni tentratib qo'yishi mumkin. Lekin bizda 90-chi yillarda yuzlab foiz inflyatsiyalar ham bo'lganda, shuning uchun nima deydi, Volkov bayatsiya bo'lasiniqa deydi. U qilishimiz kerakda, ya'ni hop, inflyatsiya bo'ladi, ha, lekin baribir hisob tutish kerak-ku. Mamutar Rinat Tajiyev degan muxlisimiz yozyaptilar. Bizda mana tilla zapaslarimiz katta, balkim tilla bizni sotish hisobida ham resurs nima qilsa bo'ladi deydigan taklif tushgan ekan, ya'ni fikr tushgan ekan. Bunga munosabatingiz aytsangiz. Endi tilla zapaslarimizni, ya'ni agar moliya markaziy bankga rezervlar haqida gap ketadigan bo'lsa, bu albatta menimcha to'g'ri bo'lmaydi. Hozir fiskal anaqa xarajatlar haqida gapirishimiz kerak. Hozir
masalan Markaziy bank puliga tengmi turaylik degan fikrdaman. Markaziy bank hukumatdan mustaqil idora bo'lib o'z faoliyatini olib borish kerak, o'sha Markaziy bank haqidagi qonunga muvofiq. Lekin oltin O'zbekiston ham ishlab chiqaruvchi hisoblanadi va oltin ishlab chiqaruvchi idoralar O'zbekiston hukumatiga pul berishadi va soliq to'lashadi. Hozir oltin narxi ozgina qimmatlashganligi hisobiga balki bizga tushumlar ham ko'payishi mumkin. Ya'ni Markaziy bank rezervlariga hozir ko'z olaytirib turmaylik. Boshqa moliya olish imkoniyatlarimiz bor-da. Hozir masalan qarz olishimizga nisbatan oson bo'lib qolgan, qarzimiz barqaror va bunda eng muhimi tajribamiz ham bor. Mana 1 yil oldin bir tarixda birinchi marta Eurobond obligatsiyalar chiqardik. Shuning uchun ham shu tajribamizdan foydalanib hozircha qarz olib anaqa faoliyat olib borganimiz yaxshi. Bekzod, yana bir yaxshi savol tushyaptiki, O'zbekistonda mana hozir bugun Rahimberdi qori aka bilan suhbat qildik. Har juma kunlari 14:00 da jumani sog'ingan muxlislarimiz uchun ulamolarni taklif qilib, diyonat, qadriyat, boshqa o'zbekka xos, qadriyatga xos, diyonatga xos mavzularni yoritib turamiz. Oldida Ramazon oyi turibdi. Ramazon oyida usiz ham saxovat pesha, silai rahimga boy, oqibatli bo'lgan yurtimiz yana Ramazon ko'rinishidagi xalq o'zi o'zining yaqinlariga yordam qilish ozmi ko'pmi nimaga aylangan? Bir an'anaga aylangan, tartibga aylangan. Bu qanchalik davlatga shunaqa bizani diniy elementlarimiz, qadriyat elementlarimiz davlatga shu kriz jarayonida va pandemiya jarayonida ko'mak bo'lishi mumkin. Chunki siz zoom out nuqtai nazaridan davlatlarning farqini bilasiz. Sizdami O'zbekistonni o'ziga xos kuchli, yaxshi xush xabarlari bor degan bir fikrlarni aytdingiz. Shu elementlarni tasvir eting. Endi qani hozir hukumatlar haqida gapiraylik va davlatlar haqida gapiraylik. Masalan, AQShda ham davlat hozir 1200 dollardan beryapti-da odamlarga. Lekin AQShda ham pandemiya bilan kurashishda eng muhim element bu jamiyat. Jamiyat degani hozir yuzlab laboratoriyalar testlarni arzonlashtirishda ishlayapti. Men hayron qolasiz, bir 3 hafta oldin kanalda yozdim, AQShda test rezultatlari 5 kunda chiqyapti dedi. Hozir bir xil test laboratoriyalarida 10 minutda, 20 minutda, 30 minutda testlar o'ylab topildi. Mana shu 2-3 hafta bu tinimsiz olimlar ishlayapti, tinimsiz odamlar bu xususiy laboratoriyalar haqida ketyapti, bu davlat laboratoriyalari haqida. Jamiyat qilyapti. Ikkinchisi, jamiyat deganingizda masalan AQShda hozir ko'p odamlar deylik, yaxshi ko'rgan restorani bor. Hozir restoran ishlayapti. U restoran hozir taklif mana bizni masalan men shaharimda ham restoran bor, deylik, pitsaxona bor, hamma yaxshi ko'rgan pitsaxona. U pitsaxona aytayapti. Mana bizdan hozir 100 dollarlik gift card, ya'ni kupon sotib olinglar. Krizis tugagandan keyin 120 dollar yoki 130 dollar bizni restoranda xarajat qila olasizlar degan narsa sotyapti. Hozir ularga pul kerak, oyliklarini to'lab turish kerak-ku, masalan, povar, ofitsiantlarni ishdan bo'shatishmayapti. Shuning uchun ham shunday metodlar qo'llashadi. Bunday ham bu davlat emas, bu jamiyat. Jamiyat o'zi yaxshi ko'rgan restoranlarni qo'llab qilayotlar, hozir ishlayotgan. Ko'p insonlar AQShda bilishim bo'yicha deylik, mana uyiga har kuni kelib yig'ishtiradigan odam bo'lardi. Deylik, kimdir masalan, bolalarga qarash nyanka deyiladi, shunaqa qilib bo'lardi, bog'chilar bo'lardi. Shularga ham hali ham yordam berib kelishadi. Masalan, men o'zimning farzandim anaqaga boradi, kružokka boradi, u kružokda ham yaqinda xat keldi. Ko'p ota-onalar o'sha kursiga yana qaramasdan ham pulni to'lab kelishgan ekan. Mayli, rozi bo'lamiz. Deylik, o'sha kružokdagi o'qituvchilar ham hozir krizisda shu pulini olib berib yuringlar deb shuna rahmat xat keldi. Rahmat bizni shunday qiyin paytlarda qo'llab-quvvatlaganingizda. Xuddi shunday boshqa kružok, shunaqa kinoteatrlar, restoranlar, kafelar hammasiga jamiyat yordam berib, ularni krizisdan saqlab qolishga harakat qilamiz. Siz yaxshi ko'rgan bizneslarni, ya'ni bu qanaqa bilan biznesmenlar uchun ham bir dars bo'lish kerak. Agar qani sizni shunchalik klientlaringiz xush ko'rsa, sizga qiyin paytda o'z pulini berib, sizni qutqarib qolishga harakat qilyapti. Ular masalan, ko'plar xolamaydi shu pitseriya yopilib ketishini. Qanaqa qilib yordam bersak bo'ladi desa, mana hozir sotib olinglar, yarim yildan keyin, o'sha qachon tugasa, 2 oydan keyin, 1 oydan keyinmi, ko'proqga xarajat qilasiz. Bu ham jamiyat. Uchinchisi, masalan, hozir AQShdagi juda ko'p boy odamlar, masalan, jumladan Bill Gates va hokazolar, Bill Gates hozir 7 ta vaksina quradigan anaqa qurmoqchi, zavod qurmoqchi, vaksina chiqishiga 18 oy talab etiladi, lekin aytayaptiki, vaksina qaysi bir ishlashini bilib turib keyin qursak, vaqt yo'qotamiz, o'shanga zavodlarni qurib olamiz, keyin qaysini ishlashini hal qilib olamiz, deyapti. Ya'ni millionlab, 100 millionlab dollar bunga ishlatyapti.
ya'ni har kichkina darajada jamiyat yordam beryaptiki bu narsadan chiqib ketish. Albatta davlat ham yordam beryapti, lekin jamiyat ham. O'shaning uchun kuchli jamiyat, bir-biriga ishongan jamiyat albatta inqirozlardan chiqib ketishga oson bo'ladi. O'zbekiston ham nima desamki, bizda ham qanaqa Rossiyalar ham rivojlangan odamlar odatda o'z qarindoshlarini qiyin ahvolda deylik qoldirishmaydi, yordam berishga harakat qilishadi va shu nuqtai nazardan shunaqa jamiyatlar, ya'ni har bir odam o'ziga bo'lmagan jamiyatlarda kulfat kelsa, inqiroz kelsa, u jamiyatlar bundan chiqib ketishi osonroq bo'ladi. Shuning uchun ham masalan hamma o'z qo'ldan kelgancha hissa qo'shishga harakat qiladi. Hatto men ham masalan deylik hozir o'z men hozir universitetda dars beraman, o'zim universitetda o'sha Zoom orqali va bir g'oya keldi. Hozir O'zbekistonda ko'p odamlarga Zoom orqali iqtisodiyotdan har hafta, har yakshanba kuni uchrashuvlar o'tkazib boryapmiz. Men ham kam odam bo'ladi deb o'yladim. Yuzlab o'zbekistonliklar shunga boraman deydi. 730 kishi ana qilsa, men ham qanaqadir hissa qo'shyapman. Har bir odam hissa qo'shyapti, shuning uchun ham o'sha aytganingizdek bizni deylik an'analarimiz albatta bu inqirozni darajasini kamroq qilyapti. Tasavvur qiling, agar boshqa jamiyat bo'lganimizda xuddi shu davlat bo'lib turib ham boshqacha jamiyat bo'lsa, inqirozni anaqalari nima deydi, asoratlari ancha yomonroq bo'lardi. Shuning uchun ham shunaqa jamiyatimiz borligidan, shunaqa insonlar borligidan odam albatta ko'ngli to'ladi va deylik bundan ham yaxshi bo'lishga men juda ham umidvorman. Haqiqatan ijtimoiy mas'uliyat, Husan aka, agar ruxsat bersangiz, ijtimoiy mas'uliyat mana o'zimizni o'zbekligiga xos yaxshi bir an'anaga aylanyapti, buni ko'pchilik targ'ib qilyapti. Davlat miqyosida, jamiyat miqyosida tadbirkorlar yoki boshqa qadriyati baland bo'lgan insonlar qo'ni-qo'shniga bo'lsin, xodimlarga bo'lsin, qiynalganlarga bo'lsin bir yaxshi nima fikrlarni aytdingiz. Kecha siz bilan gaplashganimizda aytdingizki, 700 dan ziyod inson zayafga topshirdi. Afsuski, Zoomda 100 dan ziyod inson ko'rish imkoniga ega bo'ldi dedingiz. Mana hozir bizda 700 dan ziyod inson live da ko'rish imkoni bor, chunki biz siz hammamiz bir qadriyat atrofida birlashganmiz. Kecha e'tibor bergan bo'lsangiz, birgalashib biz suhbat qildik aziz muxlislar. Behzod Hoshimovning fikrlari har bir tadbirkorga yangi rakursdan biznesiga, jamiyatga, iqtisodiyotga ijobiy ta'sir qiladigan bo'lsa, biz Infactor loyihasi aytdikki, biz tayyormiz. Qo'ldan kelgancha bir hamkorlik ko'rinishida sizni bilimingizni ommaga tarqatishda hissamiz qo'shamiz dedik. Husan aka, keyingi savol bo'lsa, savolni berib bo'lmasa, men aytib boraman. Behzod aka, mana savollar aslida juda ko'p. 700 ga yaqin inson bizni tomosha qilyapti. Shularni hammasini ko'chirib chiqishga harakat qilyapmiz. Mana musofir yurtda yurgan nimalarimiz ko'p, muxlislarimiz Rossiyadan, Koreyadan, Yevropadan, Amerikadan tomosha qilyapmiz deb yozishyapti. Endi mana Axtam Qilichov yozgan ekan. Behzod aka, bizda pul ber yo boshqa savolni o'qmoqchi ekanman. Demak, bu yerda savol shunaqa ediki, bizda ko'p nima, mana Rossiyadan, Qozog'istondan, chet eldan musofir nimada ishlab pul jo'natayotganlar ko'p edi. Hozir karantin davrida ularni ham pul topishiga ta'siri bo'ldi va O'zbekistonga qancha keladigan pullar, ya'ni jo'natiladigan pullar miqdori kamayishi mumkin. Shu mavzuga ham ozgina bir nimasini bersangiz, qanaqa ta'siri bo'ladi deydigan ma'nodagi savol. Tushundim, boya aytdim-ku, dollarga bosim bo'lyapti deganim. Dollarga, dollar hamma narsa sifatida, tovar sifatida narxi bor-da, talabi bor, taklifi bor. Hozir talab ham ko'p emas, lekin taklif ham ko'p emas. Ya'ni masalan, bozorda dollar kamligini sabablardan bittasi ham Rossiyadan keladigan deylik chet el valyutasi ancha kamayib qolgan. Shuning uchun ham hozirgi kurs barqaror o'sharib turishi anchalik qiyin deb aytdim. Bu birinchi ta'siri. Ikkinchi ta'siri albatta boya aytganimizdek ko'p deylik shu Rossiya, Qozog'iston, uzoq yaqin joylarda ishlaydigan insonlar o'z oilalarini deylik moddiy qo'llab-quvvatlash imkoniyatlari kengligi qisqarganligi sababli ham odamlar moliyaviy qiynalib qolishligi mumkin va moliyaviy shokunda qiynalganligi sababi butun iqtisodiyotga ta'siri bor. Shuning uchun ham boyga gaplashgan ijtimoiy bir yordam davlat har bir xonadonga pul tarqatishi siyosati nuqtai nazaridan kelib chiqsak, o'sha siyosat undan-da dolzarb bo'ladi. Ya'ni nechidir million odam, deylik Rossiyada 3-4 million odam ishlaydi degan bir gaplar bor. Taxminan 3 million desak ham, 3 million odam bir 3 million ta oilani boqayotgan bo'lsa ham, hozir 3 million ta odamlarda keskin daromad
olish manbalari yo'q bo'lib qoldi. Daromad olish manbalari yo'q bo'lib qolgani ular juda ham qiyin iqtisodiy ahvolda va ular ham o'z oyoqqa turish uchun, jon saqlash uchun albatta biz jamiyat sifatida ham yordam berishimiz kerak. Agar qo'shnilarimizdan kimdir deylik, qarindoshlari kimdir Rossiyada bo'lsa, agar imkoniyat bo'lsa, ularga hozir ular juda qiyin ahvolda. Ikkinchidan davlat nuqtai nazaridan ham shunday oilalar, shu deylik, boquvchi odam bu yerda O'zbekistonda bo'lmagan oilalarga ham qo'ldan kelgan yordam berish menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Begzod, yana bir ikkita zo'r savollar kelibdi. Men savolni o'qiyman, javobini shogirdlarimiz aytishyaptiki, biz Begzod akamga 1 minut dam beramiz, orada ijtimoiy reklamalarni bir eslatishimiz kerak bo'lar ekan deshti. Reklamaga chiqishdan oldin savolni shu naqa bo'ldi, yana reklamadan keyin eslatamiz. Prixod kamaysa, daromad kamaysa davlatda, mana soliqlar kamayibotdi, bojlar kamayibotdi, rasxod oshsa, bu davlatning inqiroziga olib kelishiga ta'sir qilmaydimi? O'zida sharoiti yo'q davlat ertaga yanada kattaroq inqirozga uchramaydimi degan savolni reklama tanaffusdan keyin javobini birgalashib eshitamiz. Azizlar, efirdan uzoqlashmanglar. Kasallikni mahallamizga, uyimizga, oilamizga olib kirmaslik uchun eng avvalo o'zimiz mas'ulmiz. Metin intizom bilan ishlasak, temir intizom bilan natija albatta biz ko'zlagandek bo'ladi. Biz ko'p narsani o'rganib, bu sinovdan o'tamiz. Mustahkam bo'lib o'tamiz. Qudratli bo'lib mana shu bu sinovdan o'tib olishga men ishonchim komil. Qudratli bo'lamiz. Bu sinovlar vaqtincha. Albatta Xudo xolasa o'tib ketadi. Jipsligimiz bilan, birdanligimiz bilan, Xorazmda, Qoraqalpog'istonda aytgandek og'zi birchiligimiz bilan, yaxshi gap bilan bitta narsaga ishontirish kerak. Hamma narsa o'zimizga bog'liq. Butun xalqimiz bugun rahbarlar o'rnak ekanligini qarab turibdi. Butun xalqimiz rahbarlar yo'l ko'rsatadi deb qarab turibdi. Ana shunday ekan biz bugun mana shu olijanob, bag'ri keng, mehnatkash xalqimizga ta'zim qilib, to'g'ri yo'l ko'rsatishga hammamiz javobgarmiz. Yuzaga kelgan vaziyatni to'g'ri tushunib, bizni faol qo'llab-quvvatlayotgan xalqimizga, aziz yurtdoshlarimizga rahmat aytmoqchiman. Yaratganda o'zi xalqimizni va butun insoniyatni bu ofatdan tezroq ozod qilsin. Barchamizni o'z panohida asrasin. Xo'p, azizlar, suhbatimizni davom ettiramiz. Begzod, savolni yana takrorlayman. Davlat faqat chiqimi ko'paysa, tushumlar kamaysa, davlatni o'zi inqiroz yoqasiga keladimi, kelmaydimi degan savol deb. Yaxshi savol, lekin yaxshi yangiliklar ham bor bu masalada. O'zbekistonda davlat qarzi taxminan 19 milliard. Umuman yalpi ichki mahsulotimiz shu 55 milliard atrofida bo'lsa kerak. Shu endi ja anaqa qiladigan bo'lsa, deylik, qarzni yalpi ichki mahsulotga nisbati taxminan 33%. Bu juda ham barqaror. Bu juda ham barqaror raqamlar, juda ham zo'r raqamlar. Ko'p mamlakatlarda davlatning qarzi yalpi ichki mahsulotdan ham ko'proq. Ya'ni bizda deylik, qarz olish imkoniyatlarimiz ko'p. Shu bufer bor, shuning uchun ham o'zi men to'g'risi hukumat qarz olishi katta tarafdori deb hisoblamaganman hech qachon. Bundan oldin ham gapirganman, hukumat qarz olishi deylik o'ziga yarasha cheklovlari bor, o'ziga yarasha kamchilik joylari bor deb yozgan joylarim ham bo'lgan. Lekin hozirgi sharoit bu nima deydi, force majorda, bu oddiy har kungi sharoitimiz emas va force major favqulodda hodisa paytda qilinadigan ishlardan biri albatta qarz olish. Va agar masalan hozir qarz olmasak qachon qarz olamizda? Ya'ni hozir qarz olib iqtisodiyotni qutqarib olishimiz kerak, chunki bilasizmi, iqtisodiyotda bir qiziq narsa bor. O'sish sur'atidan ko'ra inqirozda
cho'kmaslik muhimroq. Agar oxirgi deylik, oxirgi deylik 100 yil degan bo'lsak, masalan, Chili bilan Argentinani solishtirishadi va hokazo. O'sha yerda ko'p ko'riladiki, masalan, o'sish sur'ati yaxshi paytlarda farq qilishi mumkin mamlakatlar orasida, lekin krizisda qaysi mamlakat tezroq chiqib ketishi o'sha muhimroq. Ya'ni hozir bizda o'sish, ya'ni bo'lyapti, lekin hozir mana shu iqtisodiy inqirozmi surunkali, masalan, 3-4 yilda chiqib keta olmasak bundan, buni iqtisodiy asoratlari yomonroq bo'ladi. Shuning uchun ham buni ustiga deylik, inglizcha deylik, ustiga naqd pul tashab, masalan, yech olsak, bu rasxod masala hal bo'ladi. Lekin hozir qarz haqida o'ylasak, bu noto'g'ri fikr bo'ladi, chunki hozir qarzga bo'lsa ham, masalamizni hal qilib, iqtisodiyotimizni yurg'izib olib, keyin qanaqa qilib tushumni ko'paytirsak bo'ladi, keyin qanaqa qilib qarz to'lasak bo'ladi degan bir savolga to'xtasak bo'ladi. Men buni aytayotganim yana bir emas, asosiy sababidan biri O'zbekistondagi qarzni yalpi ichki mahsulotga bo'lgan nisbati nihoyatda barqaror bo'lgani uchun, ya'ni 30% hammas, shu uchun bizda ancha anaqa katta prostranstvo, nima deydi, joy bor harakatlanishimizga. Bufer bor. Ha. Shu o'rinda bitta savol tushibdi-da, Behzod, mana davlatimiz boshqa qarz olmasligi uchun xalq nima qilishi kerak? Yaqub Bahodir yozibdi, kimgadir qaram bo'lmaslik uchun. Ya'ni qarz olsak, davlatimiz qaram bo'lib qoladi deydigan ma'nodagi fikr bor. Iqtisodchi sifatida shunga bir o'zingiz aniqlik kiritib bersangiz. Bu to'g'ri fikr emas. Qarz olish qaram bo'lib qolish degani emas. Masalan, korxonalar ham nima deydi, millionlab dollarlik qarzlari bor. Bu ham qaram bo'lib qolish natijasi emas. Aksincha, deylik, qarz olib bir qandaydir barqarorlik, qanaqadir rivojlanish belgisidan biri hisoblanadi. Masalan, o'zingiz tadbirkorlik bilasizlar, qaysi tadbirkor qarz olish qobiliyati yaxshiroq? Yaxshiroq tadbirkor qarz olish qobiliyati yaxshiroq. Yomonroq tadbirkor qarz olish qobiliyati kamroq. Shuning uchun ham masalan umuman puli yo'q odamni qarzi ham bo'lmaydi. Shu nuqtai nazardan qaram bo'lish menimcha bu yerda masala emas. AQSh eng katta qarzi bor mamlakat kimga qaram bo'lib qopti agar? Agar masalan shunga kelib gaplashayotgan bo'lsam, yoki deylik boshqa Yevropa mamlakatlarida qarzi ko'p qaram bo'lib qoldi deysizlar. Anaqalar yomon taraflar yo'q emas, bor, lekin naqa qaram bo'lib qolish qarzni to'g'ri boshqara bilishda eng katta narsa, to'g'ri? Qarzni to'g'ri boshqara bilish, moliyaviy nuqtai nazardan to'g'ri qarorlar qabul qilish, nima deydi, kerak-kerak emas narsalarga pulni xarajat qilmaslik, masalan, agar davlat qarz haqida gap ketadigan bo'lsa, masalan, pul qaytarmaydigan joylarga pul ketkazmaslik, bu yaxshi g'oyalar bo'ladi, lekin hozirgi sharoitda qarz olishimiz menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Bekzod, yana bir savol tushibdi. Oldida pishiqchilik davri. Qishmas, qish bo'lsa holimiz yomonroq bo'larmidi? Yozga kiryapmiz, nisbatan yengilroq o'tishiga ta'sir bormi sizning fikringiz shu haqida? Boya aytdim, endi masalan hozir bu ikkita masalada. Birinchisi juda ham kambag'al insonlarni nima deydi, turmushlaridan kelib chiqib gapiradigan bo'lsak, shaharda ham kambag'al insonlar ko'p, faqat qishloqlarda emas. Shuning uchun shahardagi kambag'al insonlar uchun pishiqchilik, ya'ni masalan, ko'plarda tomorqa bo'lmasligi mumkin, yoki bir yeri bo'lmasligi mumkin, moli bo'lmasligi mumkin. Shuning uchun qanchalik to'g'rilik bilmayman. Ikkinchi masala, boy aytganimdek, agar sizda daromadingiz o'ssa ham, tushsa ham, ehtiyoj, birlamchi ehtiyojlaringiz iste'mol qilishingiz ko'paymaydi. Oddiy qilib aytadigan bo'lsam, masalan, qishda ham bir kosa ovqat yerdi odam, yozda ham bir kosa ovqat yerdi odam. Shuning uchun ham o'sha deylik bir kosa ovqat narxi ozgina arzonroq bo'lishi yordam berarmidi? Yordam berish ehtimoli bor, lekin darajasi unaqa katta emas. Shuning uchun ham men bu narsada unaqacha optimist emasman, lekin ikkinchi muhim masala deb o'ylayapman. Agar bilsangiz, bundan 100 yilcha oldin ispanskiy grip degan narsa bor edi, ispanka deylardi. O'sha paytda ham birinchi deylik bahorda boshlangan. Bahorda boshlanib, yozga yaqin kelib tugagani, ikkinchi safar kuzda boshlangan va kuzda boshlangan qismi ancha ko'proq o'limlarga sabab bo'lgan. Ya'ni hozir ko'p shu epidemiologlar, epidemiologlar ham ular o'qish kerak, o'shanga men
fikrlarni men tushunishim bo'yicha talqin qilyapman. Ikkinchi anaqa valna keladi-ku shu kuzda. O'shandan juda ham ehtiyot bo'lishimiz kerak, chunki o'sha 100 yil oldin insoniyat qilgan xatosi mana shu yozda ketgandan keyin bo'ldi, hamma xursand bo'lib anaqa qilib shu tayyorgarlikni ko'rmaganda kuzda juda ko'p odam o'lib ketgan, ya'ni bahordan nisbatan ko'ra ko'proq odam o'lib ketgan. Shuning uchun agar bu yana kuzda kelsa bu kasallik, qishga olib kirib ketsa bu albatta yomon bo'ladi. Shuning uchun men bu narsada optimist emasman desam bo'ladi. Lekin epidemiolog ham emasman, vaksina chiqishi ham mumkin, shuning uchun bu o'zgaruvchi narsalar ko'pda. 100 yil o'tib boradi, to'g'ri. Shaharga va viloyatlarga ta'siri bir xilmi? Mana tuman qishloqlar, chekka qishloqlar va shahar. Jon saqlash uchun albatta menimcha tomorqasi bor, deylik, qoramoli bor yoki bir agarodda bir narsa o'sadigan odamlar albatta osonroq kechadi. O'zi umuman ixtiyoriy ocharchilik yoki qiyin davrlarda deylik bir shu bog'i bor, tomorqasi bor, moli bor odamlar albatta osonroq. Endi o'zbek tilidan tarjima qilgan bo'lsak, qanaqadir ham dunyo iqtisodiyotiga bog'liq bo'lmagan daromad manbasi bo'lsa, deylik, albatta osonroq. Chunki ish yo'qotsangiz ham baribir deylik shu sut ichasi yoki tovuqdan tuxum olib yesa bo'ladi yoki shunga o'xshagan narsa. Endi shu nuqtai nazardan qaysidir viloyatda qiyinroq, qaysidir viloyatda osonroq gap emasmi? Chunki bizda viloyatlar aro insonlar va tovarlar harakatlanishi erkin bo'lib tursa, albatta bu muammo emas. Deylik, teng tarqaladi. Lekin masalan qishloq joylarda osonroqmi, shahar joylarda osonroqmi degan savolga ko'p iqtisodchilar aytishadiki, shahar kambag'allari sal qiynalganroq holda bo'lishi mumkin. Qishloq kambag'allaridan ko'ra mana shunaqa juda ham ekstremal paytlarda. Odatda emas, ekstremal paytlarda. Hozir masalan Hindistondagi shahar kambag'allari haqida ko'p maqolalar chiqyapti iqtisodchilar tomonidan, shularni o'qib shunday xulosaga kelyapman. Yaxshi bir xush xabar aytamiz. Bekzod, biz rekordni urdik. 1026 ta odam live tomosha qilishyapti. Buning uchun kunizga hamda koronavirus kanali InfoUz kanaliga minnatdorchiligimizni bildiramiz. Koronavirus kanalida 1,369,300 ta muxlis bor. Kunizda ham juda ko'p muxlis bor. O'shaning uchun azizlar, yurtdoshlarimizga mana shunaqa shu siz bilimingizni tarqatishga hissa qo'shayotgan kunuzda 1,284,000 ta muxlis bo'lgan kanalda tarqatilishi evaziga mingdan ziyod inson mana sizning fikrlaringizdan bahramand bo'ladi. Ustani keyingi savolga salom. Salomat bo'ling. Ovozingiz eshitilmayapti, Ustani aka. Ovoz eshitilmayapti. Hurmatli muxlislar, agar sizga haqiqatan ham ko'rsatuvimiz manzur kelayotgan bo'lsa, like knopkasini, podpisatsiya knopkasini, yaqinlaringizga podelitsiya knopkasini nima qilish unutmanglar, chunki shu yerdagi kelayotgan mehmonlarimizning bilimi, dunyoqarashini o'sishiga sabab bo'ladi. Bekzod, juda ko'p savollar kelyapti muxlislarimizdan. Endi mana Temur Umarov degan ukamiz bor, adashmasam hozir Germaniyadalar. Bekzod aka, sizning fikringizcha virus o'tgandan keyin deglobalizatsiya jarayonlari qanchalik kuchli bo'ladi yoki teskarisi globalizatsiya kuchayadimi degan ma'nodagi savollar berdilar. Marhamat, shunga bir fikrlaringizni bildiring. Afsuski, deylik, afsuski yaxshi savol, chunki haqiqatan shunaqaga o'xshayapti. Men oldin sal optimistroq edim, hozir ozgina pessimistroq bo'ldim. Agar bilsangiz, hozirgi AQSh ma'muriyati nisbatan deylik, globallashuv yaxshi emas deb qabul qilgan hukumatlardan hisoblanardi. Shaxsan prezident Tramp ham deylik, Meksika bilan devor qurishini yoki Xitoy bilan savdo urushini targ'ib qiluvchilardan biri edi. Bu qilgan ishlariga ancha deylik jamiyatdan tanqidga uchragan edi. Deylik dunyo hamjamiyatidan, xalqaro tashkilotlardan ancha tanqidga uchragan edi. Hozir esa u aytayotgan deylik globallashuv yomonligi haqidagi bir retorikasini yetarli darajada hech kim tanqid qilmay qo'ydi, chunki ko'p insonlar uchun xuddiki bu pandemiya globallashuv deb bo'lyapti degan bir fikr kelyapti. Lekin meni optimizm qismi shundaki, hozir nafaqat jamiyatda insonlar bir-biriga yordam berishyapti, balki davlatlar ham bir-biriga yordam berishyapti. Bilasiz, masalan, deylik, AQSh ham O'zbekistonga yordam beryapti, deylik, Rossiya O'zbekistonga testlar beryapti deyapsiz va hokazo va hokazo. Ya'ni davlatlar ham hozir o'zini siyosiy kelishmovchiliklarni bir chetga qo'yib, masalani hal qilishyapti. Yaqinda katta 20-talik bu degan dunyoning 20 ta katta iqtisodiyoti boshliqlari bir anaqasi bo'ldi, video konferensiyasi bo'ldi.
xalqaro valyuta jamg'armasining boshlig'i va Jahon bankining boshlig'i ham u yerda ishtirok etishdi. O'sha yerda ham qanday qilib biz kambag'al yoki rivojlanayotgan mamlakatlarga samarali yordam berishimiz kerak yoki qanday shuni amalga oshirish kerak degan bir fikrlar ham yangiradi. Bu degani o'sha dunyodagi siyosiy kelishmovchilikka qaramasdan o'sha dunyoni yetakchi siyosatchilar ham kelinglar shu masalani yechishda bu yoqdan bosh chiqaraylik degan fikrlar ham bo'ldi. Shunga deglobalashuv umumiy nuqtai nazardan qarasak, siyosiy nuqtai nazardan qarasak, balki hozir globallashuv uchun gapirish modadan chiqqanga o'xshayapti. Hozir prezident saylovlarida hech qaysi 20-yildagi AQSh prezident saylovlarida hech qaysi nomzod immigratsiyani oshiramiz deb gapira olmaydi. Bu bir qismi-yu, ikkinchi qismi lekin dunyo qanchalik bir-biriga bog'liq va muhtojligini bilib qoldi. Hozir dunyoning bir qiziq qismi shunday bo'ldiki, pandemiya ko'rsatib qo'ydiki, dunyoning eng zaif nuqtasi butun dunyoni birga cho'ktirishi mumkin. Ya'ni hozir pandemiya bilan kurashda hamma yerda kasallik yo'q bo'lmaguncha dunyoda ham kasallik yo'q bo'lmaydi-da. Chunki bog'liqmiz. Shuning uchun ularda nima bo'lsa bo'ldi, biz o'zimizni masalamizdan hal qilsak bo'ldi degan fikr bo'lmaydi. Masalan, o'sha rivojlangan g'arbiy Yevropa davlatlari ham biladi, deylik, Afrikada agar bu kasallik tugamasa, Yevropada ham tugamaydi. Shuning uchun kerak bo'lsa u yerga borib ham buni tuzatib harakat qilish. Ya'ni anaqada fizikada buni O-ring theory deyiladi. Raketa uchishda eng zaif detal buzilsa raketa portlaydi-da. Mana qolgan narsalar zo'r bo'lib turib, bitta narsa zaif bo'lsa, o'sha narsa o'sha zaiflik darajasi. Matematikada bu minimalni funksiya deyiladi. Agar minimum masalan 100 ta parametr bo'lsa, o'sha minimumi muhim. Hozir bizda ham shunaqa minimum muhim. Agar hamma buni yengsa, hammaga yaxshi, hamma yengmasa, hammaga yomon. Shuning nuqtai nazaridan agar globallashuvga qaytadigan bo'lsak, dunyo siyosatchilari qanchalik boshqa mamlakatlarga ular ham muhtojligini, boshqa mamlakatlarning siyosatiga ham muhtojligini bilib turishibdi. Ya'ni hozir AQShdagi hukumat ham, deylik, Sierra Leonedagi hukumatda choralariga qanaqadir ma'noda bog'liqda, ular ham bir narsa qilish kerak degan fikr bor. Chunki bilishadi, baribir ham chegaralarni endi yopish qiyin-ku, lekin retorika nuqtai nazaridan, antiglobalashuv fikrlar nuqtai nazaridan ular yutib chiqishdi bu narsada. Shunga deylik tan berish kerak. Unda mana shu savolingizning ikkinchi qismi bor, davom bor. Mana mana shu koronavirusga beparvo mamlakatlar bor. Xo'sh, mana deylik Belarusiyaga o'xshagan yana boshqa o'xshagan mamlakatlar. Shular to'g'ri yo'ldami yo noto'g'ri yo'ldami butun dunyo harakat qilsa-da, shunga o'xshagan beparvo, mana shu pandemiyaga beparvo mamlakatlar nabarot bu inqirozni yana davomiy ketishiga ta'sir qiladimi? Ha, bu ya'ni biz dunyo sifatida birgamiz-da bu qayiq ichida. Endi kimdir shu qayiq yurishiga yordam berishi mumkin, kimdir xalaqit berishi mumkin. Shuning uchun ham dunyo hamjamiyati tushunyaptiki, hamma birga harakatlanmasa, bu ya'ni aytaman, shahar miqyosida ham, tuman miqyosida ham, deylik, oila miqyosida, bir oilada tursangiz-da, 5 kishi bo'lib tursangiz, hamma uyda o'tirib bitta odam ko'chaga chiqib yursa, masalan, u hamma o'tirganingizga befoyda bo'lib qoladi-ku. Nima ma'no hamma o'tirgan? Shaharda ham masalan, deylik, hamma o'tirib 10% shahar yursa ham, bir tinga qimmat narsa. Mamlakat miqyosida ham hamma o'tirib deylik 500 kishi har kuni ko'p odam boradigan joyga borib yursa, u ham befoyda. Xuddi shunday, dunyo miqyosida ham agar hamma bu narsa bilan kurashib turib, birikta mamlakat qurishmasa, ular o'chog'iga aylanadi. Bu bir. Endi men hozir spesifik mamlakatlar haqida gapirgim kelmayapti, chunki bilmayman. Lekin aniq bilamanki, bu narsani jiddiy qabul qilmaslikni oqibatlari, asoratlari nihoyatda yomon. Masalan, men nima deydi? AQSh misol keltirishim mumkin, Italiyani, Ispaniyani va hokazo. Buni jiddiy qabul qilish baribir muhim. Shuning uchun ham menimcha o'ylayman, O'zbekiston hukumati va shaxsan prezident ham bu masalani nihoyatda muhimligini va jiddiyligini birinchi kundan tan olib, yopib, to'g'ri, bu juda qiyin qaror edi. Ya'ni masalan, iqtisodni o'chirib qo'yish uchun qanaqa siyosiy iroda kerak-da? Tasavvur qiling, masalan, hamma uyda o'tirish degani bu ular deylik, siyosiy yetakchilarimiz qilayotgan ish nihoyatda katta siyosiy iroddan talab qiladi. Chunki iqtisodiyotni o'chirib qo'yish degan davlat tushumlari kamayadi, hamma qiynaladi. Bu narsani bular ongli ravishda qilishadi, lekin insonning hayoti va bu narsaga samarali kurashish uchun shunday narsa qilish kerakligini mardlarcha qabul qilishdi-da. Bir xil mamlakatlarda shuni qilishmadi. Masalan, AQShda federal hukumat
xatolari bo'ldi shu narsada. Shuning uchun ham o'ylaymanki, dunyo hamjamiyati bosim o'tkazyapti shunaqa qilmayotgan davlatlarga va shunday bosim o'tkazishni menimcha maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Chunki boy aytgandek, uyda hamma o'tirib bir odam o'tirmasa, hamma o'tirganini bir tengga qimmat bo'lib qoladi. Makroekonomika hamda mikroekonomika vakillari haqida, ularga ta'sir haqida ayting. Mana makro salbiy. Men shu savol uncha tushunmadim. Nima degani makroekonomika vakillariga? Mana davlat nuqtai nazaridan tashqari mikroekonomikani vakillari oddiy aholiga, oddiy tadbirkorlarga yoki oddiy bir nimalar qanaqa xatolarni qilish kerak emas. Mana davlat haqida gaplashdik. Iqtisod haqida gaplashdik. Qanday oddiy aholi bir xatolarni qilmaslik uchun zoominga tushib ketinglar, zoominga. Yo, tushunaman, lekin qanaqadir anaqadek bo'lib qoladi, bilmayman misol uchun, balki anaqa nima deydi, maslahat bering kelmaydi masalan insonlarga, chunki bilmayman man ko'p o'zim ham bu narsani, lekin bir ikkita narsani bilishim mumkin. Masalan, Daryo o'zida bir maqola yozdim, uyda o'tirib mamlakat qahramoniga aylanishingiz mumkin degan ma'noda. Odamlar umuman media ham hukumatlar ham eksponensial o'sish nimaligini yaxshi tushunishmaganligi sababli ko'p xatolar qilishdi boshida. Shu bu inson nuqson qiladi, inson xato qiladi. Shu xatolardan biri deylik shu matematikani yaxshi tushunmaslikda bo'ldi. Grippga o'xshagan kasal, oddiy kasal degan gaplar bo'ldi. Shuning uchun ham deylik mutaxassislardan eshitish kerak degan maslahat bilan mikro darajada qanaqa qilib. Masalan, oddiy grippni yuqtirish darajasi R0 1.3 deyiladi. 1.13 bu degani o'rtacha gripp bo'lgan odam 1.3 ta odamga yuqtiradi. Endi mana shu narsa 10 marta takrorlansa, masalan 1.3 ko'paytirilgan 1.3 ko'paytirilgan 1.3 ko'paytirilgan 1.3 shuni 10 marta ko'paytirib chiqsangiz, taxminan 14 ga teng. То есть bitta gripp bo'lgan odam agar 10 ta odamga yuqtirsa 14 ta yani qiladi. Bu kasallikka yuqtirish darajasi 3, 2.5 bilan 3.5 orasida. Ya'ni 1.3 bilan 3 g'alat ko'ramasa, qani bitta odam gripp 1.3 ta odamga berar ekan, bu kasallik 3 ta odamga berar ekan. Sizga unchalik katta farq emas deb o'ylashingiz mumkin, lekin eksponensial o'sish qismi bor. Bitta odam 3 ta bersa, 2 ta odam 3 ta bersa, keng odam 3 ta bersa, 10 ta odamdan keyin 59 ming ta odam kasal bo'ladi. Ya'ni qarang, 1.3 10-chi darajasi 14 taxminan, hozir men miyamda hisoblab noto'g'ri bo'lishi mumkin, taxminan 14. 3-10-chi darajasi 59 ming. Tushuntira oldimmi qanaqa farqi bor? Ya'ni oddiy masalan yana boshqa qaydaman, mana men o'qidim, o'z ko'zim bilan ko'rdim, bittasi aytdi mana grippni darajasi 1.3 deyapti, buniki 2.5 deyapti, atiga masalan 2 barobar ko'proq odam masalan unaqa deyapti, tushunmayaptiki bu 1.3 bilan 2.5 solishtirayotganda bittada emas, darajasida solishtirish kerak, darajada solishtirganda bu 60 ming kishi bilan 14 kishini solishtiryapti deb g'irt tentaklik bo'ldi. Masalan, mana shuni o'qidim, rus mediasida ham bo'ldi, o'zbekchaga tarjima qilib ham chiqarishdi, nihoyatda xafa bo'ldim. Qanaqa qilib 1.3 bilan 2.5 solishtirish mumkin darajaga ko'paytirmasdan? Chunki odamlar o'sha 1.3 yana 1.3ga keladi, mana shu 10 tadan keyin bo'ladi. Shuning uchun ham jamiyat masalan insonlarga beradigan nima deydi tavsiyam bo'ladi, albatta mutaxassislar fikrini o'qish kerak. Men masalan bu yuqumlik darajasi R0 haqida umuman bilmasdim, qiziqqanim uchun shu maqolalarni o'qib bir fikrga keldim-da, lekin bundan shu 1-2 oy oldin hamma koronavirus, gripp bir balo, bu Amerika o'ylab topgan, Xitoy o'ylab shunaqa jinni gaplarni o'qiganimda anaqa qiluvdim, sal qiynalardim, nima uchun buni jiddiy qabul qilishmayapti. Masalan, AQSh mediasi ham bu narsada ancha aybi ko'p deb o'ylayman. Masalan, jurnalistlar ham buni minglab bu unaqa katta narsa emas degan maqolalar yozishgan. Shaxsan men anaqa qildim, qiynaldim. Sizning nazaringizda qanchalik buni hozir bo'rttirishyapti, shakar ozi shirin shirin deyishadi, haqiqatdan ham vohima qilganga yarasha arziydigan darajada targ'ibot ketyaptimi yoki haddan tashqari bo'rttirish elementlari ko'payib ketdimi hozirgi kunda mediada? To'g'risi menimcha bo'rttirish darajasi katta emas. Mana bo'rttirish haqida ham bitta narsa, qarang, agar o'sha maqolada ham yozdim, undan oldin ham kanalda yozdim, men aytdimki, agar hozir panika qilib bo'rttirgan odamlarni bo'rttiryapti deb hisoblasangiz va deylik shu kasallik 1-2 oydan keyin o'tib ketsa va o'tib ketgandan keyin bo'rttirgan odamlar bo'rttirib yuborishdi, o'zi oddiy bir gripp ekanu desangiz, demak bo'rttirgan odamlarni gapi to'g'ri bo'lib chiqqan. Tushuntira oldimmi? Qarang, bizda jamiyat sifatida eshitishimiz bor, bo'rttiradigan odamlar eshitmasligimiz bor.
agar ularni eshitib, mana shu bo'rtiryapsizlar deb turib, eshitib turib, yopilib bir oydan keyin o'tib ketib, oshirib yuboribsizlar-ku degan fikr bo'lsa bundan keyin, demak ular to'g'ri aytgan. Lekin agar oshirib yuboribdi-ku degan fikr bo'lmasa, bu degani hozirgi media buni darajasini kamroq etgan degani. Boshqa qadam, 6 oydan keyin bu kasallikka haqida fikrlar hamma bo'rtirib gapirgan degan fikr yangiradi degani to'g'ri fikr bo'lgan degani. Agar 6 oydan keyin voy hech kim bo'rtirib gapirgan demasa, demak yetarli darajada bo'rtirishmagan. Demak yetarli darajada to'g'ri gapirishmagan. Shuning uchun bu masalan mana hozir aytayapman buni aprel 10-chisida masalan 6 oymi 1 yildan keyin bo'rtirdi degani zo'r bo'pti deyman. Agar bo'rtirdi deshmasa, voy yetarli darajada bo'rtirishmabdi deyman. Yetarli darajada aytishmabdi deyman. Shunaqa fikr bo'lsa bo'ladi bu haqida. Xo'p, Bekzod aka juda mana mina oshdi. 1200 ga yaqin bir paytda o'zida muxlislar ko'rishyapti. Hammanglarga rahmat biz bilan birga bo'lganingiz uchun. Like bosganlarga 2 marta rahmat, podpisatsiya knopkasini bosganlarga undan ham rahmat. Savolinglarni xudo xolisi birlashtirib berishga harakat qilaman. Mana Islom O'rolov yozyaptilar. HHB degan muxlis yozyaptilar. Bekzod aka, знаем, что пандемия это большой минус для страны, но как экономист скажите своё мнение, какие пользы приобретёт страна после исчезновения болезни? Ya'ni Bekzod aka, koronavirusning ijobiy iqtisodiy oqibatlari ham bormi, yo'qmi, shularga ham munosabat bildirib ketsangiz. Ijobiy iqtisodiy alomatlari yo'q, lekin balki ko'p masalan agar insoniyat tarixini katta shu zoom out deb yaxshi ko'rar ekanlar, Hasan aka shu so'zni zoom out qilib agar tarixni o'qiydigan bo'lsangiz, ko'pincha mana shunaqa muhim hodisalar insoniyatni o'z harakatlarini o'zgartirishga chorlagan. Masalan, deylik, AQShda buyuk depressiyadan keyin savdo barriyerlari tushib ketgan. Ular hech keyin bojlar bilan o'ynashmadi oxirgi 100 yilda. O'sha bir marta barriyerlar qo'yib, iqtisodiyotni bir joyga olib kirib qo'yishgandan keyin shu keyingi bir 30-chi yildan hozirgi 90 yil ichida barriyerlar oshmadi. Ya'ni bir xillarda o'ylaymanki, jamiyatlar shunday bir kulfatlardan, shunday bir yomon narsalardan qandaydir saboq olishadi. Va meni umidim O'zbekiston jamiyati, hukumati va insonlar ham qandaydir saboqlar olishadi. Masalan, savdoga to'siqlar yomonligi haqida fikrlashimiz. Hozir ham mana ko'p tovarlarga savdo to'siqlari olindi, chunki hozir kerak deyapti, lekin umuman olganda ham to'siqlar ma'nosiz edi va hokazo va hokazo. Shunga o'xshagan narsalar bo'ladi degan umiddaman. Shuning uchun buni ijobiy demasdim-ku, lekin yaxshi taraf bor. Ikkinchisi esa menimcha hukumatga davlat va davlatga hukumat deylik aloqalarida qanaqadir ham ishonch paydo bo'lishini xohlardim, chunki hozir mana shu ko'ngilli insonlar qilayotgan ishlari, volontyorlar qilayotgan ishlari va davlat qilayotgan ishlari bir-birimizga ishonch darajamizni oshirishni xohlagan bo'lardim, chunki bilsangiz, masalan, internetda ham odamlar ya'ni aynan jamiyat ko'p hissa qo'shyapti va davlat buni ko'ryapti, qanchalik jamiyatimiz deylik anaqa ishonsa bo'ladigan bir yaxshi jamiyat shakllanyapti. Menimcha jamiyat shakllanish nuqtai nazaridan ham bu bunday kulfatlar foyda berishi mumkin. Insoniyat sifatida bu narsani ko'p ko'zdan kechirib o'tganmiz. Lekin iqtisodiyotga to'g'ridan-to'g'ri ijobiy ta'siri bunday deyishim menimcha yolg'on bo'lardi. Bu yomon ahvolda bizlar. Shunaki yana bir savol bor edi. Mana ko'ngilli insonlar haqida gapirdingiz, Bekzod. Va shu bilan bir qatorda boya aytdingizki, odamlar ko'chaga chiqishi kamaytirishi to'g'ri. Bu yoqda o'rtada hali holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi degan bir pozitsiyani ko'ramiz. Ko'ngilli insonlar mas'uliyat bilan chiqishi talab qilinyapti. Mas'uliyatli va mas'uliyatsiz insonlarning farqi haqida yana qisqacha tanaffusdan keyin suhbatimizni davom ettiramiz. Aziz muxlislar, efirda qoling, efirda ijtimoiy reklama. Assalomu alaykum, Toshkent shahar call center operator 18.
Azizlar, ko'rsatuvimizni davom ettiramiz. Mana ijtimoiy reklamalarga e'tibor qilsangiz, haqiqatan ham ko'ngillilar, ijtimoiy mas'uliyat juda aktual mavzuga davlatga bir ko'mak bo'lib, jamiyat birlashadigan bir muhim messejlarni ko'rib turibmiz. Bekzod, boyagi savolga javob bersangiz, ko'ngillilar mas'uliyatli yondashuvi va mas'uliyatsiz ko'chaga chiqadiganlarning farqi nimada? Mana shu savolingizga javobni to'g'risi bilmayman. Odamni yuzida yozilmaydi bu yaxshi insonmi, yomon insonmi deb. Shuning uchun qanday mexanizmlar borligini ham bilmayman, lekin bir narsani juda ham xohlagan bo'lardim. Jamiyatda bir-birimizga ishonchimiz kattaroq bo'lishi haqida. Masalan, odam davlat ham har doim aytyapti, masalan, kasal bo'lsangiz shifoxonaga boring, kasal bo'lsangiz mana shu raqamlarga telefon qiling. Kasal bo'lganingizni aniqlaganingizdan keyin kim bilan ko'rishganingizni, qayerga borganlaringizni nihoyatda sinchiklovlik bilan detalizatsiya darajasi yuqori bo'lganda hamma ma'lumotlarni ayting deyapti. Nima uchun? Chunki agar bir inson kasal bo'lib qolgan bo'lsa, u insonni yuqtirgan odamlar ehtimolida bo'lsa, o'shalarni hammasini barchaga aytish bu insonning ijtimoiy mas'uliyati. Ya'ni buni davlat jamiyatdan talab qiladi. Xuddi shunday jamiyat ham qandaydir ma'noda davlatdan so'raydigan narsasi jamiyatda bir-biriga bo'lgan ishonch. Ya'ni odamlar deylik ko'chada hozir kimdir chiqib, hamma bilyapti ahvolni, ko'chada chiqib deylik yordam bermoqchi bo'lgan insonlarni nima deydi, boshidanoq niyati yomon deb o'ylamaslikni xohlagan bo'lardim, chunki ko'p insonlar deylik qandaydir yordam ko'rsatishga harakat qilishyapti. Ikkinchidan, hammamiz bilamiz, telefon raqamlari bor. Agar odam o'sha ko'ngillik bo'lib volontyorlik qilaman desa, mexanizmlarni ham davlatimiz va jamiyatimiz yaratib bergan. Agar bilsangiz, boshida volontyorlar va davlat organlari orasida bir qanaqadir tushunmovchiliklar bo'ldi boshida, keyin hammasi silliqlanib ketdi. Shu nuqtai nazardan aytmoqchimanki, mana shu bir-biriga yordam berish, bir-birini tushunish menimcha muhim bo'ladi. Lekin qaysi inson mas'uliyatli yoki qaysi inson mas'uliyatsizni hal qilish menga emas, bu har bir insonni o'zini vijdoni bor. Biz ham, ya'ni aytayotganim, keling bir-birimizga ishonaylik. Masalan, bir odam ko'chada ketyapti, bu yomon niyat bilan aylanib yuribdi degan fikr bo'lmasin va u odam ham ko'chaga shunday niyat bilan chiqmasin. Agar hamma bir-biriga ishonmasa, aldashga harakatlar bo'ladi va hokazolar bo'ladi, lekin bir yetuk jamiyat sifatida o'zimizni tushunishimizni xohlardim. Lekin albatta, men hozir o'zim juda ham qiynalyapman. Qanaqa bo'lsa yaxshi bo'ladi, qanaqa maslahat berasiz desangiz, men qanaqadir nima deydi, o'zimni bir minbarda turib maslahat berayotgandek tushunaman, men yaxshi ko'rmasdim agar odamlarga. Bejiz ko'rsatuvimiz oti munosabat emas, bu Bekzod Hoshimovning munosabati. Siz bilan biz davlat rahbari. To'g'ri, lekin buni bu fikrimni shaxsiy turishini xohlardim-da, qanaqadir ma'noda. Bu shaxsiy. O'shaning uchun bu ko'rsatuvimiz munosabat va har xil insonlar o'z munosabatini bildirgani kelishadi. Afsuski, haqiqatan ham zo'r gaplarni aytdingiz. Ba'zi blogerlarda, ba'zi holatda holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi. Mana hozir siz aytdingiz, kim bilan uchrashib yurganini imkon bo'lsa eslab qolsin yoki yozib yursin dedik. Prokuratura murojaati bo'lgandan keyin men turdim, boshqa qildim deb bir xilla tanqidiy yoki ustidan qotadigan bir postlar qilishni boshladi. Shunga o'xshagan aslida nima deydi, shu loyiha qilishga ta'sir qiladiganlarga ijtimoiy mas'uliyat nuqtai nazaridan nimalarni saboq bo'lishi mumkin? Nimalarni fikrlaringizni tavsiyalar bildiring? Men aytayotgan, qarang, anov qarz ikki qo'ldan chiqadi-da. Agar jamiyat davlatga ishonsa, davlat ham jamiyatga ishonishi kerak. Hozir biz jamiyat sifatida davlatga ishonyapmiz, uyda o'tiribmiz va hokazo. Davlat ham qanaqadir ma'noda insonlarga ishonsa, jamiyatni ham davlatga ishonishi ko'payib boradi. Agar ularni masalan, davlat odamlari jamiyatdagi insonlarni yolg'onchi yoki yomon harakatda deb yomon gumonga borsangiz, yomon narsani olasiz. O'zi bunaqa narsa, masalan, nimani gumon qilsangiz, shuni olasiz degan ma'noda, agar biz davlatimiz ham jamiyatdagi har bir insonni yetuk inson sifatida hurmati bilan unga munosabatda bo'lsak, albatta ular ham o'z mas'uliyatini sezib borishadi. Xuddi shuning uchun ham, masalan, bu ikki tomonli ko'chada, bular ham bularga ishonish uchun bular ishonish kerak, jamiyat davlatga ishonish uchun ham davlat ham ishonish kerak. Bu ikki tarafda. Siz ham bir insonga ishonishingiz uchun u sizga ishonishi ham siz uchun muhim-ku. Siz bitta odamga ishonib, u sizga ishonmasligini bilib, unga ishona olmaysiz-ku. Bu shunaqa munosabatdagi narsa. Shuning uchun ham mana shu jamiyatimiz shakllanishida bu deyilgan inqiroz balki bilvosita ijobiy tomonlari ham paydo bo'lishi mumkin.
Rahmat. Endi yana bir savol Husan aka, agar bormi savolingiz bo'lsa? Savollar bor Hasan aka. Men fursatdan foydalanib, mana shu yerda bu bugungi ko'rsatuvni bir ko'pchilikka manfaat yetishiga o'z hissalarini qo'shayotgan Kunuz kanaliga, Koronavirus Info kanaliga o'z minnatdorchiligimizni bildirish istardim, chunki haqiqatan ham mavzu dolzarb, har bir insonlarimiz mana odamlar uyda o'tirganda ko'plab savollarga bir tajribasi bor insonlarning javoblarini olishda o'z hissalarini qo'shyapti. Bekzod aka, mana bu yerda muxlislarimizdan ko'p yana savollar tushibdi. Endi buni ham men birlashtirib berishga harakat qilaman. Abduvali Yusupov, Nodir G'ulomov va boshqa muxlislarimiz bugungi kundagi neftni bir bahosi haqidagi savollarni ham berishdi. Dunyodagi iqtisodiyotni neftga bog'lanib qolgan mamlakatlarning AQSh dollariga nisbati o'z milliy valyutalari qadrsizlanyapti. Bu esa katta mamlakatlarga bilvosita bog'liq bo'lgan davlatlarga ham ta'sir sezilyapti. Bunday vaqtda AQSh valyutasi yana dunyodagi o'z o'rnini mustahkamlab olishi haqida qanday fikrlar bildirib olasiz? Keyingi savolimiz, mana hozirda pandemiya sababli jahon bozorida neft narxi keskin tushib bormoqda. Buning O'zbekistonga ijobiy va salbiy ta'siri bormi? Pandemiyadan so'ng neft narxi tezlik bilan o'sadimi? Deydigan ma'nodagi savollar tushgan ekan. Marhamat. Anaqa neft, moliyaviy bozor haqida bashoratlar qilish juda ham yomon narsa deb o'ylayman. Shu uchun ham bashorat qilmaslik harakat qilaman. Lekin neft narxi tushishi yaxshimi yomonmi degan savolga javob albatta yaxshi. Chunki O'zbekiston neft ishlab chiqaruvchisi emas, neft iste'mol qiluvchisi. Shuning uchun neft arzon bo'lsa bizga yaxshi. Lekin O'zbekistonda neftni deylik sotilishi, olinishi, qayta ishlanishi davlatni qo'lida bo'lgani uchun neft narxi keskin tushgandan deylik O'zbekistonlik iste'molchilar bahramand bo'lishlari qiyin, chunki narxni deylik davlat belgilaydi. Shuning uchun ham mening fikrimcha hozir davlat o'sha yoqilg'i va energetika bozoridan iloji boricha tezroq chiqib ketishga, aynan benzin bozoridan esa mana shu bugun chiqib ketishga ham qo'shilgan bo'lardim, chunki hozir narx arzon paytda o'sha subsidiyalarni olib tashab chiqib ketishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Davlat shunday qilish niyat haqida ham yozildi. Lekin umuman olganda davlat idoralari yoki berilgan shu ro'yxatda berilgan idoralar shu bilan shug'ullanishi albatta yaxshi emas deb o'ylayman. Butunlay chiqib ketishiga menimcha yaxshi imkoniyat bo'ladi. Masalan, AQShda hozir yashayapman. Bundan oldin 3.5 dollarga yoki taxminan 3 dollarga bir galon benzin olardim. Bu taxminan 4 litr. Hozir o'sha zapravkada 1 dollar 15 sent, ya'ni deyarli 2.5 baravarga narx tushib ketdi. Endi men iste'molchi sifatida men uchun bu yaxshi. Endi neft narxi tushishini asosiy sababi bu albatta ko'plar yozyapti, masalan, uchun Rossiya, Saudiya Arabistoni, bu albatta u emas. Umuman olganda dunyoda neftga bo'lgan talab tushib ketganda, chunki hamma iqtisodiyot o'chirilgan, odamlar samolyotlarda uchmayapti, odamlar mashinalarda yurmayapti. Talab yo'q bo'lsa, taklifni nima o'zgarishdan qat'i nazar narx tushadi. O'shanga hozir taklif bir anaqa men O'zbekiston mediasida ko'p o'qiyman, hamma bu taklif bir balo, masalan, kelishib olishlar, siyosat, Rossiya, Saudiya Arabiston, AQSh degan bir fikrlar bor. Agar nima deydi, o'tirib qarab chiqsangiz, nima deydi, hajmlarga bunaqa keskin talab tushganda narx tushmasligi anaqa g'alati bo'ladi. Shuning uchun ham Rossiyaning iqtisodiyoti neftga bog'liq bo'lgani uchun O'zbekiston ham jabr ko'rishi mumkin. Bu bilvosita jabr ko'rish. Ya'ni iste'mol sifatida neft narxi tushishi bizga yaxshi. Benzinimiz arzon bo'lishi kerak, elektr energiyamiz arzon bo'lishi kerak. Masalan, benzin arzon bo'ldi degani, deylik, yo'l tashish arzon bo'ldi degani, oziq-ovqatlaringiz arzon bo'ldi, logistika arzon bo'ldi degani, qanaqadir ma'noda yaxshi taraflari bor. Yomon taraflari neft narxi arzon bo'lgani uchun va Rossiyadan O'zbekistonga ko'p pul jo'natmalari, deylik, rublda bo'lgani uchun va rubl narxi o'zgargani uchun va neft arzonlashganda Rossiya iqtisodiyoti yomonlashgani uchun O'zbekistonga kelib tushadigan to'g'ridan-to'g'ri moliyaviy pul uzatishlar hajmi qisqargani albatta biz uchun yomon yangilik. Shu nuqtai nazardan umumiy O'zbekistonga ta'siri haqida fikrlash qiyin, chunki bir tomondan yaxshi joyi bor, bir tomondan yomon joyi bor. Yaxshi joyini hozir olish ilojimiz yo'q, chunki davlatga tegishli. Buni lekin xususiylashtirib olish ilojimiz qisqa bo'ladi, lekin salbiy tarafi bor. Shuning uchun shunday.
neft narxi qimmatlashsa yaxshi bo'ladimi deyishim qiyin. Qachon qimmatlashishini ham bilmayman to'g'risi. Bekzod aka, yana bir savol tushibdi. Boya davlatga saboqlar haqida gapirdinglar. Oddiy aholiga saboqlar olishimiz haqidagi bir munosabatingizni bildirdinglar. Biznes vakillari qanaqa saboq olish kerak hozirgi kunda? Nimaga e'tiborli bo'lish kerak? Nima sektor, qaysi xatolarni qilish kerak emas? Boyagi elastik segmentda va noelastik segmentda bor. Bilasizmi, men bu savolga javobim menimcha yo'q, to'g'risi. Bilmayman. Iqtisodchi nuqtai nazardan bizneslar har xil holatga ega. Kimdadir boyagi jir bor, bufer bor, kimdadir o'zi holat juda hali tahlikali holat. Men ijtimoiy mas'uliyat yo'lini tanlayman. Yoki deylo, nechib olishni biznes o'zim saqlab qolayman, xodimlarimni ta'tilga chiqaraymi, ishdan bo'shatayimmi yoki ijtimoiy mas'uliyat sifatida ushlab turaymi degan ma'noda iqtisodchilarning fikri sifatida pozitsiya. Endi qanday, masalan, nimasam ekan, hayot uzun, yer dumaloq deydi-yu, masalan, qanaqadir ma'noda agar siz hozir biznesni boshqarayotgan bo'lsangiz va sizning qo'lingizda bir odam ishlayotgan bo'lsa, albatta ularni, deylik, oyliklarini saqlab qolib, ularning ishlarini saqlab qolgan holda faoliyat olib borsangiz, hammasi yaxshi bo'lganda ular sizga deylik minnatdorchilik bildirishi mumkin, yaxshiroq ishlashi mumkin va hokazo. Ya'ni agar bo'ladi-yu, ana iqtisodchi emas, inson sifatida maslahat so'rasangiz, ko'p biznes boshlashni aytardim, iloji boricha oyliklarni saqlab qolishga harakat qiling, iloji boricha. Bilaman, masalan, tushum bo'lmaganda oyliklarni saqlab qolish ilojisi qiyinligini, lekin qanaqadir yo'l bo'lsa, tutish ma'qul. Ikkinchisi, boy gaplashdik, men aytdim-ku, bizani shaharda masalan restoranlar hozir klientlardan pul olishyapti-da, endi oddiy qilib aytsak, klientlar pul to'lab, qachondir keyin berib yuboramiz deyapti. Hozir lekin deylik, men hozir pizzeriyadan o'sha 100 dollarlik kuponni sotib olsam, ertaga pizzeriya bankrot bo'lib qolsa, men u pulim kuyadi-da, endi oddiy qilib aytsak. O'sha sotayotgan odamlar ham riskka boryapti, klientlar ham. Bu biznes bilan deylik, mijozlar orasida qanaqadir ham o'zaro ishonchdan kelib chiqadi-da. Ya'ni sizni yoqtirgan biznesingiz bo'lsa, o'sha biznes cho'kmasligini xohlasangiz, yordam berishga harakat qilasiz. Lekin bu degani siz o'sha biznesni hurmat qilasiz. Shuning uchun o'sha bu qanaqadir ma'noda anaqadagi-da, ya'ni yaxshi ishlab kelgan, halol bo'lib, deylik, insofli bo'lib, yaxshi ishlab kelgan bizneslarni qiynalish darajasi hozir kamroq bo'lishi mumkin, chunki ularning yaxshiliklarini o'sha deylik mijozlari ham ko'radi. Ishchilari ham ko'radi. Masalan, ishchilar hozir ko'p bizneslarda eshitishim bo'yicha aytishyaptiki, mayli hozir oyligim to'liqlicha bermayman, lekin deylik, ijaram pulini bersangiz bo'ldi, masalan, yoki shunaqa gaplar ham bor. Ya'ni biznesga yordam berish tariqasida ham ishchilarning o'zi o'sha deylik, rahbariyatdan aytayaptiki, mayli, men shu yerda ishlay qolaman, yarim oyligim bo'lsa ham, 40% bo'lsa ham bering, boshqa ish qidirmayman. Ishlagan paytda ham, ishlamasa ham, besadirjani paytda bo'lsa ham ijtimoiy yordam, ijtimoiy mas'uliyat bu yaxshi sizning nuqtangizdan. Albatta, endi iloji boricha, chunki bu jamiyatga ham foyda. Masalan, qarang, hamma ishsiz qolsa, hamma jabr ko'radi-da. Mana iqtisodiy inqirozning ma'nosi shundaki, hech kimda pul bo'lmasa, hech kimda pul bo'lmaydi-da. Ana o'sha uchun agar kimdadir pul bo'lib qolsa, sal ana boy ulov metaforasi gapirdi-ku, ulov bo'lib qolsa qayerdadir ham butun anaqa yonib ketish ehtimoli bor-da, lekin hamma yerda ulov o'chib qolsa, mana mana shu muammo. O'sha uchun ham davlat pul berib bo'lsa ham, biznesmenlar pul berib bo'lsa ham, nimadir qilib bo'lsa ham shu cho'g'i ushlab turishimiz kerak-da. O'chib qolishga yo'l qo'ymasligimiz kerak. Mana iqtisodda shu muhim narsa. Husan aka. Husan aka, Bekzod aka, savollar ko'p, hurmatli muxlislar, hammalarning savollarini bera olmasak xafa bo'lmaysizlar. O'zi bu efirimizni mana 1.5 soatga mo'ljal qilgandik. Bekzod aka, ruxsat bersangiz yana 1-2-3 savollarni eshittirib, qo'ldan kelgancha bir odamlarga manfaatimiz yetsa. Ko'pchilik insonlar endi haqiqatdan ham berayotgan fikrlaringizni oddiy bir chiroyli qilib tushuntirib berayotganingizdan bir maza qilyapmiz, rahmat deb o'zlarini minnatdorchiliklarini bildirishyapti. Mana hozir karantin davrida men yana savollarni birlashtirib nima qilishga harakat qilaman. Iqtisodchilarga va nafaqat iqtisodchilarga nima kitoblarni, nima kanallarni, balkim yaxshi ko'radigan kinolarnimi tavsiya qilsangiz, bir ko'rib haqiqatdan ham sizni tavsiyangizdan keyin o'qiganimizdan keyin bir yaxshi fikr oldik, yaxshi ilhom oldik deydigan ma'nodagi savollar tushgan ekan, marhamat shularni tavsiyalaringizni aytsangiz. Xo'p, ommaga iqtisodchilarga kitob tavsiya qilgim kelmaydi, chunki endi bilmaymanda, hamma iqtisodchilar har xil anaqa. O'zim har xil kitoblar o'qiyapman, endi iloji boricha ko'p o'qiyapman deya olmayman, lekin ko'proq o'qimoqchi edim o'zim. Endi
tavsiyalar, qanday kanallarni endi til bilishga bog'liq, qaysi tilda, o'zbek tilida iqtisodiyot haqida kanallar, mani kanalim bor, Botir Qobilov kanallari bor. Men o'qiydigan yana menimcha boshqa men o'qiydigan kanalda yo'q, lekin o'zi Telegramda ko'p narsa o'qmayman, balki shu uchun. Internetda ko'p qiziq bloglar bor, masalan, ingliz tilini bilsangiz, Marginal Revolution degan blog bor. Menimcha yaxshi bloglardan biri, iqtisodiyotda eng ko'p o'qiladigan bloglardan biri. Keyin Rossiyada gazetalar bor, masalan, Vedomosti degan gazeta bor, u yer ham qiziq iqtisodchilar o'z fikrlarini yozishadi. Keyin Bell degan Rossiya jurnali bor, u yerda ham iqtisodchilar ko'p qiziq fikrlarni yozishadi. Endi AQShda bloglar, shu masalan, Marginal Revolution o'qisangiz, boshqa bloglarga ham ssilkalar bor, o'sha yerdan ko'p narsa topsa bo'ladi. Endi aynan kitoblar nuqtai nazaridan keladigan bo'lsak, men hozir umuman iqtisodiyotga aloqador bo'lmagan kitoblar o'qiyapman. Hozir qarich kitobni mana hozir nima kitobida The Storytelling Animal degan kitob o'qiyapman. Qanaqa ko'rinadimi? Xullas. Mana bunaqa ko'rsatdi. Storytelling Animal bu nima uchun insonlar anaqa insonlar o'zi nima desam ekan, bir-biriga hikoyalar aytadigan hayvonlardagi bir kitob mazmuni, ya'ni biz insonlarni boshqa mavjudotlardan farqimiz biz raqamlar bilan emas, biz mantiq bilan emas, hikoyalar bilan yashaymiz. Ya'ni hikoya, masalan, bilasiz, masalan, raqam o'zi hech qanday ma'noga ega emas, raqam atrofida hikoya bo'lmasa, biz o'sha hikoyasiz axborotlarni tushunishimiz qiyin. Shuning uchun ham shu muhim. Keyin shu iqtisodiyotni psixologiya aralashgan kitoblarni o'qishni tavsiya qilgan bo'lardim. Masalan, Thinking Fast and Slow degan kitob bor. Keyin Kahnemanning kitobi, Nobel mukofoti sovrindori Richard Thaler va Cass Sunsteinning kitobi bor. Anaqa deyiladi, Nudge deyiladi. U ham qiziq kitob. Psixologiya bilan iqtisodiyot aralashgan kitoblardan biri. Keyin tarixiy kitoblarni o'qishga harakat qilib dedim. Masalan, Jared Diamond kitobi bor. Harari'ning kitoblari qiziq deb o'ylayman. Va rus iqtisodiyotchilarining kitoblari bor. Masalan, Konstantin Soninni Когда кончится нефть degan kitobi bor. Mana hozir eng sevimli kitoblardan biri. Endi ruschada o'qimoqchi bo'lganlar uchun. Va yaqinda Why Nations Fail, Darren Acemoglu va James Robinson yozgan kitobni o'zbekchasini chiqaramiz. Asahiy Books bizning hamkorimiz, xohlasa chiqqanda o'shani o'qiysiz. Ular mualliflarni o'zi Toshkentga olib kelish niyatimiz bor edi. Ular rozi ham bo'lishgan edi. Endi xudo xolasa bo'lsa shu sentyabrlarda kitob taqdimotini qilamiz. Yaxshi. Egzot yana bir ikkita yaxshi savollar bo'libdi. Endi yana boyagi siz aytganingizdek zoom out zoom in. Oldingi tarix. U sizning gapingiz edi. Men sizni qaytardim. Meniki. Meni yaxshi ko'rgan iboramga qaytamiz davomi. Zoom out. Oldingi krizislar psixologiyasini endi baribir iqtisodchi sifatida tahlil qilgansizlar, o'qigansizlar. Dunyodagi eng katta krizislarning sikli qanaqa bo'ladi? Qaysi pog'onaga chiqib, qanday chiqadi, tushib ketadi va qancha davom etadi? Bizga programma minimum, programma maksimum qanchagacha davom etishi mumkin? Bir oy, bir yil, bir kvartal, besh yil? Yo'q, mana qarang, krizislar bu, masalan, mana bunaqa deyishingiz mumkin. Masalan, agar siz men seysmolog bo'lsangiz, siz aytishingiz mumkin, tsunami qancha davom etishi mumkin? Sizga aytadi, tsunami masalan bir kun bo'ladi, 10 yilda bitta bo'ladi, shunaqa bir tabiiy narsa-da. Krizis tsunamidan farqi, tsunami tabiiy hollar uchun bo'ladi. Krizis esa insonlarning harakatlariga bog'liq-da. Masalan, fizika bilan iqtisodiyotlarni asosiy farqi shundaki, fiziklar masalan fizik proseslarni o'rganishadi. Masalan, deylik, protonlar bilan neytronlar qanaqa harakatlanishini o'rganishadi. Shu harakatlanishni o'rganib mikroskopda qarashadi, ana CERNdagi laboratoriyalar qurib maqola yozishadi. Aytishadiki, masalan, deydi, protonlar bunaqa harakatlanadi, neytronlar bunaqa harakatlanadi deb maqola yozishadi. Shuni yozib chiqarib, shu fizika fani bo'ladi. Iqtisodiyot fizikadan farqli fani protonlar fiziklar ular haqida yozgan maqolalarni o'qib harakatini o'zgartirishmaydi, tushunyapsizmi? Iqtisodchilar yozgan maqolalarni o'qib dunyo o'zgaradi-da. Ya'ni masalan, hamma oltin olsin deganda hamma ishonsa, oltin narxi qimmatlashib ketadi-da. Chunki bu biz insonlar, inson degan noratsional bir guruh bilan ish qilyapmiz. Shuning uchun krizislar chiqib ketish, kirish va hokazolarni eng muhim narsa inson. Inson juda ham murakkab bir mavjudot. Shunaqa murakkab mavjudotlar, milliardlab murakkab mavjudotlar
qanaqa harakatlanishi degan savolingizga menda javob yo'q, men bilmayman. Lekin o'shanga o'tgan krizis, bu krizis haqida bir ma'lumot beradimi desa, javob yo'q-da. O'shanga bir zo'r kitob bor, Kenneth Rogoff degan xalqaro valyuta jamg'armasini bosh iqtisodchisi va Reinhardt degan o'sha Harvard professorining kitobi bor. Krizislar haqida, butun dunyo tarixida krizislar haqida kitob bor. This time is different degan. Bu safar boshqacha. Qani nima deydi? Ma'nosi kitob ma'nosi nimadiki, har gal krizis kelganda butun jamiyat aytadi, "Yo, bu safar bu boshqacha" deb gapiradi. Va ular esa shu krizislar bir-biriga o'xshashligi haqida yozishgan. Shuning uchun men hozir u kitobni gapirib bermay, agar kimdir o'qimoqchi bo'lsa, "This time is different" o'qib, o'shadan bir ma'no olishingiz mumkin. Chunki masalan, men hozir xuddi o'sha kitobdagi xatoni qilyapman-da, men aytmayapmanki, "Bu safar boshqacha" deyapman-da. Ular shu kitobni yozgan This time is different. Reinhardt va Rogoff avtorlari. Rogoff zo'r odam, Wisconsin universiteti professori ham bo'lgan. Yaqinda ko'rishdim o'zi. Juda bir yaxshi odam ekan. O'sha kitobini undan oldin o'qigandim, lekin o'zi ham yaxshi inson, o'shanga kitobini o'qishni tavsiya qilaman. Mana shogirdlarimiz operativ jarayonda o'zi kirishyapti. Balkim fursat bo'lsa internetdan o'sha kitobni suratini topib ham efirga kadrga qo'yish iltimos qilaman. Yoki ssilka qilib, masalan, hozir videoning tagidagi anaqa bor-ku, o'sha hozir aytgan kitoblar hammasini Amazondagi yoki boshqa ssilkalarni berishsa, odamlar kirib o'qisa bo'ladi. Menimcha ruschaga ham tarjima qilingan shu kitob, aytmoqchi shunisi ham bo'lishi mumkin. Vada transport drug krizisdan keyin qanaqa bo'lib chiqamiz? Jamiyat qanaqa o'zgarishlarga ega bo'ladi? Nimalar o'zgaradi? Odamlarda, xatti harakatda, ekonomikada, sektorlarda nima rivojlanadi, nima yo'qoladi? O'zi shu savollar berilgan ekan, o'zi kelajakda O'zbekiston qaysi tomonga? Masalan, hozirgi harakatlarimizga bog'liq-da bu. Masalan, hozir aytasiz, kelajakda nima bo'ladi, deysiz, men aytaman. Kelajakda nima bo'lishini bilish aytish uchun hozir nima qilishimizni aytishingiz kerak-da menga. Agar siz aytishingiz mumkin. Bezor, agar biz X qilsak, men aytishim mumkin, balki Y bo'ladi deyish mumkin. Lekin nima bo'lishini, hozirgi harakatimiz qanday bo'lishiga qarab aytib beraman. Lekin hozir boyotgandek, bu faqat O'zbekistonga bog'liq emas, hozir dunyo iqtisodiyoti ham g'alati tutyapti. Masalan, juda ko'p mamlakatlar tibbiy maskalar va hokazolarning eksportini deylik cheklab qo'yishi ham mumkin masalan. Bunaqa narsa bo'ladimi, bo'lmaydimi? Shu uchun men hozir millionlab odamlarni, milliardlab harakatlari haqida gapirishim menimcha yolg'ondan yaqin bo'lmaydi, shunga gapirmay qo'ygan tinchroq. Qanaqa? Begzod, juda chiroyli suhbat bo'lyapti, hurmatli muxlislar. O'zi bir soat, bir yarim soatga mo'ljallaganidek bugungi efirimizda hozir mana 105 minut bo'pti. Yana ko'pchilik bergan, doimo beradigan savollardan foydalanib, men sizga ham bu savolni beraman. Ko'pchilik muxlislar so'raydiki, mana karantin davrida, ayniqsa bizda endi 34 million aholimizning 60% yoshlar, Begzod aka, shu fursatdan foydalanib, mayli aprel oxirigachami, may oxirigachami, qancha cho'zilsa ham, yoki umuman kelajakka qaysi sohalarga tayyorgarlik ko'raylik, o'zimizni ustimizdan ishlash uchun qaysi yo'nalishlarni tanlaylik. Ko'pchilik kelgan bir spikerlarimiz kelajak onlaynga o'tadi deydigan ma'nodagi fikrlar bildirishdi. Siz ham o'zingizni bir rakursingizdan, tajribangizdan kelib chiqib bir tavsiyalaringizni bersangiz xursand bo'lamiz. Marhamat. Endi men birov insonlar haqida bir narsa gapira olmayman. Chunki hamma odamlarni o'ziga yarasha nisbiy afzalliklari bor. Kimdir yaxshiroq hisoblaydi, kimdir yaxshiroq yozadi, kimdir yaxshiroq chizadi. Shuning uchun kasb tanlashda men bitta narsa aytib beray, Singapurda o'qiganimda BlackRock degan moliyaviy idora bor-da. Bu BlackRock katta bir moliyaviy idora, ular boshqaradigan pul deylik Germaniya VVP yalpi ichki mahsulotidan ko'proq, ya'ni trillionlab dollar boshqaradigan bir idorani Osiyodagi boshlig'i kelib gapirganda bir injener bola qo'l ko'tarib aytganki, "Men moliyachi emasman, men injenerman" deganda endi nima deb o'ylaysiz desa, u aytganki, "Men nima o'qiganman deb o'ylaysan" degan. O'sha eng katta moliya idorasining boshlig'i Osiyoda, bu juda katta bir deylik odam. U endi balki shu moliya o'qigandirsiz desa, "Yo" degan, "Men Shakespeare'ni adabiy tarixini o'qiganman" Oxford deganda. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, nima o'qish ma'nosida tavsiyalar menimcha unaqa muhim emas. Masalan, hayot juda ham uzun. Masalan, universitet nima 4 yillik gap. Nima o'qishda ko'proq, nimada yaxshiroqman, nimaga qiziqishim ko'proq, nimada hammadan ko'proq ishlay olaman degan ma'no ham bor-da. Masalan, bir xil odamlar uchun o'qishi, ishi
anaqa mashaqqat emas-da. Masalan, men ham o'zim bir xillarda soatlar bir narsa haqida o'qiyman, yozaman, qilaman. Buni hech qanaqa ma'noda yuk yoki ish deb qabul qilmayman-da. Shuning uchun ham qanaqadir ma'noda baxtliman desa bo'ladi-da. Agar ishingiz sizga unaqa, to'g'ri, qiyinchiliklar bor, men hozir hamma hayot go'zal, unaqa deymayapti. O'zgarish hamma narsani anaqa past baland bor, lekin umuman olganda Shakespeare adabiyotini o'qishim kerakmi degan savol yoki deylik, Navoiy shunos bo'lishim kerakmi deb kimdir so'rasa, men yo'q, IT o'qing, hamma narsa onlayn deyishim yolg'on bo'lardi. Bu bir. Ikkinchisi, IT nuqtai nazardan AQShdagi ma'lumotlarga qaraganda bitta narsa aytish kerak. Dunyo haqiqatan onlayn bo'yapti va haqiqatan informatsion texnologiyalar sektorida oyliklar boshqa sektorlardan ko'ra balandroq, lekin butun hayot davomida emas. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, masalan, computer science bitiruvchilari AQSh universitetlarida deylik, adabiyot bitiruvchilaridan ko'ra birinchi oyliklari baland bo'ladi, lekin hayot davomidagi oyliklari baland bo'lishi kifoyalanmagan, lekin balki pastroq ham bo'ladi. Sababi oddiy. Agar bilsangiz, masalan, kompyuter yoki texnologiyalar o'zgarish darajasi tez bo'lgani uchun u odamlar birinchi yaxshi oylik oladi, ko'p pul ishlash boshlaydi, lekin ana adabiyotchi institutni bitirib, kamroq oylikdan boshlasa ham hayot davomida ko'proq ishlashi mumkin ekan. Mana bu hozir mehnat bozoriga 85-yilda kirgan odamlardan hisoblanadi, har yil hisoblanadi bu, unaqa ochiq, anaqa ochiq ma'lumotlar. Bir maqola bo'lsa, men shu hozir muloqotdan keyin bir topib o'sha maqolani ham berish harakat qilaman. Mag'zi nimadaki, bir xil masalan soft skills deyiladi, ya'ni masalan management qobiliyatlar yoki boshqa insonlar bilan muloqot qilish qobiliyatlari, ular sekin rivojlanishi mumkin va deylik, yetakchilik pozitsiyalari bor kompaniyalarda, masalan boshqaruv pozitsiyalarida ko'pincha deylik, texnik nuqtai nazardan eng zo'r odamlar boshqarmasligi ham mumkin bo'lar ekan. Masalan, o'zingiz bilasiz, Facebookda deylik, Sheryl Sandberg degan chief operation officer bor. U iqtisodchi Larry Summers tadqiqot assistenti bo'lib ishlagan, keyin AQSh moliya vazirligida ishlagan, keyin deylik, masalan Facebookda ikkinchi odamda. Facebook texnologiya kompaniyasi, lekin Sheryl Sandberg texnologik odam emas-da, masalan. Men hozir bu juda xunuk ish qilayotganim sababi bitta odamda tushuntirib berishga harakat qilaman, lekin boy aytgandek, insonlar hikoyalarni yaxshi ko'rib eshitish kerak-da, ma'lumotlarni eshitib tushunish qiyin. O'shanga bitta odam tarix haqida aytadigan bo'lsam, IT-ga o'tdi ko'proq pul topish uchun borish menimcha xato bo'ladi. Agar o'sha yerda haqiqatan qiziqish bo'lib, mana shunaqa bo'lib borsa, albatta zo'r. Lekin agar qiziqishingiz shu deylik, navoiyshunoslikda bo'lsa yoki boshqa bir haqiqatan bir narsada qiziqishingiz bo'lsa, balki yaxshiroq ham bo'lishi mumkin. Men hozir nima deydi, tavsiyani berishga qo'rqqanimning sababi ma'lumotlarni ko'rib bir fikr yuritish kerak-da, masalan, o'sha STEM bitiruvchilari, masalan, fanlar, matematika, texnologiyani bitiruvchilari boshqa bitiruvchilardan ko'ra ko'proq oylik oladimi degan savolga javob birinchi 10 yilda ha, keyingi 40 yilda yo'q-da. Shu uchun ehtiyot bo'lardim javob berishga. Shuning uchun tavsiya bergim kelyapti yana bir bor. Hamma o'zi yuragini eshitsin. Bekzod Husan aka, haqiqatdan ham menda ham ancha-muncha ko'p savollar qolib ketyapti. Bu yerda ham juda ko'p savollar bilan murojaat qilishyapti. Afsuski, vaqtimiz 1.5 soat reja qiluvdik, 2 soatga yaqin bo'ldi. Biza mana muxlislarimizni iltimoslariga asosan, ko'plab tushgan savollarga asosan Bekzoddan yana iltimos qilib qolamiz. Alloh nasib qilgan bo'lsa, bir oyda kamida bir marta yoki ikki marta u yoki bu fikrlaringiz bilan ulashib tursangiz, albatta bir jamiyatga bo'lgan qadriyatingiz, hali ijtimoiy mas'uliyat sifatida xursand bo'lamiz. Bizning platforma shu sohada kuchimizni birlashtirsak. Yakuniy tavsiyalaringiz, yakuniy tilaklaringiz, yakuniy so'zlaringiz bilan ulashsangiz, mana shu oxirgi savol bilan. Yakuniy so'zlarim, hamma deylik, hammaga sog'liq tilab qolaman, matonat tilab qolaman, sabr tilab qolaman. Bu qiyin payt. Shu vaqt paytda deylik, jamiyat sifatida birga bo'lishimiz har qachongidan ham muhimroq. Bir-birimizga bo'lgan ishonchimiz balandroq bo'lishini xohlardim. Bir-birimizga bo'lgan shu deylik, mehr oqibatimiz, umuman olganda oqibatimiz yaxshiroq bo'lishini xohlagan bo'lardim. Iqtisodiy nuqtai nazardan ham insonni hayotdan ko'ra qimmatroq narsa deyarli yo'q. Shuning uchun hozirgi qilayotgan ishi, ya'ni odam uyda o'tirib hayotlarini saqlab qolayotganligi juda ham olijanob va muhim bir g'oyaligini bilishligini xohlardim va shunday paytda o'zgarish imkoniyatlar paydo bo'ladi. Deylik, bilimingizni boshqa narsalarni oshirishga men hozir o'zim shaxsan bundan foydalanyapmanmi yo'qmi desangiz, menimcha yo'q. O'shangani o'zingiz aytadingiz, domlani
aytganini qil, qilganini qilma deganda ko'proq kitob o'qinglar derdim. O'zim o'qiyapman, shunga sal uyalib gapiraman. Shu. Hurmatli do'stlar, biz bilan mana 2 soatga yaqin birga bo'lganingiz uchun kattakon rahmat. Qo'limizdan kelganicha, ulgurganimizcha savollarni berishga harakat qildik. Bu fikrlar, so'zlar mana Bekzod ukamiz kamtarlik qilib hamma narsaga o'zim mani subyektiv fikrim deydigan ma'noda javob berdilar. Agar bugun bitta bo'lsa ham o'zingizga bir jiz etgan yaxshi gap bo'ldi desanglar, biz o'zimizni oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishdik deb hisoblaymiz. Kamchiliklar bo'lsa ham rozi bo'lasizlar. Endi sekin-sekin bu yerga kelgan mehmonlarimiz hech kim bir ideal inson emas, hamma o'zini bilimidan, tajribasidan kelib chiqib munosabatini bildiradi. Shuning uchun yana bir marta hammangizga rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xonadoningizda faqat yaxshilik, xursandchilik bo'lsin. Hasan aka. Azizlar, haqiqatan ham ijtimoiy mas'uliyat hamda ijtimoiy mas'uliyat eng muhim messajligini kundan-kun anglab yetib turibmiz. O'zingizni, yaqinlaringizni ehtiyot qiling, uyda qoling. Oxirida har doimgi aytadigan gapimiz Alloh yurtimizni o'zi hibz himoyasida panohida asrasin. Butun yurtdoshlarimizni dunyoning qaysi joyidan bo'lishidan qat'iy nazar, butun olamni har xil balolardan, vabolardan o'zi panohida asrasin. Xonadoningizda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Bekzod, rahmat. Xayr, Hoshim iqtisodiyot kanalida ham ko'rsanglar bo'ladi. Shuni eslatib qo'yishingizni. Hoshim iqtisodiyot kanalida. Xo'p, xayrli, hurmatli do'stlar, keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr. Здравствуйте. Я Сафарова Камола, координатор медиков-волонтёров. Каждое утро волонтёры просыпаются пораньше, чтобы в 9 часов утра быть в полной пикировке и готовности, чтобы принять ваши звонки. Каждый день до нас пытаются дозвониться 300 тысяч человек. На сегодняшний день волонтеры принимают свыше 2000 заявок, не считая звонков, которые были просто потрачены зря. Некоторые люди звонят, чтобы узнать, как мы тут работаем и правда ли это все. Некоторые звонят, чтобы попросить психотропные средства. Некоторые просто так, чтобы пошутить. Но в то же время тысячи людей не могут до нас дозвониться. С каждым днем увеличивается количество зараженных. А мы приходим сюда, чтобы помочь и выслушать вас. Мы подвергаем риску свою жизнь и жизнь наших близких и родных, которые, понимая нас, отпускают сюда. Придя домой, мы даже не можем их обнять. Мы сидим в масках и наушниках. Придя домой, даже сняв эти маски и наушники, мы чувствуем фантомные чувства этих давящих масок, наушников. Мы даже слышим голоса, а иногда и не можем уснуть. Слушая просьбы людей, наши операторы тоже пускают слезы, хотя они отвечают сквозь трубку: «Не переживайте и не плачьте, все будет хорошо». Мы находимся здесь добровольно, чтобы помочь вам, выслушать вас, пока вы сидите по ту сторону экрана и смотрите сейчас на меня или пытаетесь дозвониться до нас. Мы работаем с 9 до 5. После этого мы сидим и обсуждаем каждый случай, который был выполнен, возможно, и неправильно, возможно, не до конца. Мы стараемся ради вас, а вы оставайтесь дома. А мы, в свою очередь, будем с вами на линии 1197. Здравствуйте, меня зовут Нарматов Шерзот. Я являюсь председателем Союза молодежи Шайхантаурского Кенгяша. Сегодня мы здесь занимаемся распаковкой продуктов. Мы начали свою работу с 1 апреля этого года. В связи с пандемией коронавируса мы оказываем помощь социально уязвимым слоям населения, одиноким старикам, а также людям с ограниченными возможностями, а также тем, кто потерял работу и сейчас не может получать зарплату. Я хочу сказать, что каждый день мы пакуем здесь продукты. У нас есть обязательных наименований продуктов, которые мы довозим именно до домов. Я хочу сказать то, что данная пандемия коронавируса является большим уроком для всех, для нас, потому что с помощью ее мы начали понимать, что такое человечность, что такое гуманность и так далее. Я считаю, что пандемия коронавируса это своего рода испытание, которое мы должны пройти вместе. И я призываю всю молодежь, все население нашей страны соблюдать правила карантина, так как именно соблюдение карантина является единственным выходом из данной ситуации, эффективным выходом. Дорогие друзья,
Я как лидер Союза молодежи хочу сказать, мы, молодежь, должны сейчас всесторонне поддерживать наше государство, наш народ. Остальное население точно так же должно поддерживать. А главная поддержка заключается в том, чтобы сидеть дома и никуда не выходить. Государство позаботится о нас, о всех, а мы, молодежь, будем поддерживать их. Здравствуйте, жители Ташкента. Меня зовут Рамзидин. Я работаю Союза молодежи Юнусабадского района. Каждый день я выезжаю по домам и квартирам и раздаю продукты питания. Нам тоже бывает нелегко. Некоторые плачут, некоторые злятся, потому что мы привезли не в первый день, как они нам подали заявку, а на следующий день. Но больше всего нас мотивирует, когда люди нам читают дво, когда я им привожу продукты или необходимые им лекарства. Я очень горжусь тем, что я работаю там, где я нужен. И прошу жителей Ташкента оставаться дома, пока мы работаем для вас. И как сказал наш президент, ни один гражданин Узбекистана не останется без внимания правительства. Thank you.